Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalish uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli kanal obunachilari, mana inshaalloh sizlardan kelgan omonatlarga qarabga qarabga Falastin elliga to'planish arafasida duoda bo'lasizlar, ko'p-ko'p duoda bo'lasizlar. Mana bizning karta nomer, telefon nomer, Telegram nomerlarini qo'yib boryapmiz. Biz inshaalloh bir necha kunlar yana shu yerdamiz, fevral ichi ham. Alloh nasib qilsa Ramazon ichi ham xizmatdamiz. Mana sizda yaxshi insonlar sababli shu narsalar bo'lib kelyapti. Bitta korobkamiz $25 to'g'ri kelyapti. Duo qilasizlar, haqlarimizga duo qilasizlar. Sizda yaxshi insonlar qilayotgan ehsoninglarni Alloh o'zi qabul qilsin. Sizlardan mana kelayotgan omonatlarga ko'ryapsizlar. G'azodagi, Falastindagi qochqinlar lageriga qo'y olib ehson qilish arafasidamiz. Alhamdulillah. Alloh o'zi ajillagan bo'lsin, har biringlar ehsoninglarni qabul qilmasin. Biz fevral ichi inshaalloh shu yerdamiz. Duoda bo'lasizlar haqqimizga. Shu Falastin g'azo eliga ehson qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ana bismillah karta nomer, telefon nomerlarni qo'yib boramiz. Bu ko'r-ko'rona taqlid birodarlar odamlarni dindan, xulqdan, milliylikdan to'sib qo'ydi. Bu g'arblarning tushunchasiga ko'ra dunyo bir marta beriladi, hayot bir marta beriladi, undan imkoni boricha ne'matlanib, huzurlanib qolishlik kerak. Bir marta berilgan hayotda huzur halovat qilib qolishlik kerak. O'shuning uchun hozirgi yoshlar birdaniga bo'lsa, hamma narsa bo'lsa. Bu ana shularni bergan targ'ibotini tushunchasi. Kattalar aytadi, "Bolam sabr qil, musulmonchilik asta-sekin tez kelgan davlatdan." Bu ana shularni bergan targ'iboti, ana shularni bergan tushunchasining ta'siri. Ayrim o'zini aqlli deb sanaydigan odamlar ana shu g'arbga taqlid qilishlikni madaniyat, taraqqiyot belgisi deb biladi. Yalim yalang'och yurishlik, erkak xotinni aralashib yurishligi, behayo bir kinolarni, musiqalarni eshitishlik ularning nazarida shu narsa taraqqiyot, madaniyat deb qaraladi. Bunaqa odamlarni hayotiga qarasang, g'ami faqat tashqi ko'rinishi. Kiyimi, jihozi, uydagi bir qulayliklari faqatgina mana shu dunyosini obodonchiligi bilan band bo'lib qolgan. Bunaqa fikrda yashayotgan odamlar. Bunaqa odamlar shu dunyoda o'zida ham halok bo'ladi, oxiratda ham bir alamli azobga qoladi. Shubha yo'q birodarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam otalarga, onalarga farzandlarini islom bilan tarbiya qilishlik uchun kerak bo'lgan hamma ko'rsatmalarni qoldirib ketgan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum dedi Alloh taolo. Bugun sizlarni diningizni mükemmel kıldım dedi. Mükemmel dinimizde hemen asage buradalar mükemmel suratı körsetmeler var. Bana farzandlarının tabiatı, fiili, aynışlığını ayrım sebeplerini körüp çıkarmış. Kör kör ona taklit kılıçlık. Bu zamanımızda anık görünüp durgen narsa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ve Müslim'den keltirgen hadiste aytadılar. İbn Umar radıyallahu anhu'dan Haliful müşrikine ahful şevarib ve avful lihay. Müşriklerge hilaf kılınlar. Moylarını alınlar, sakalını koyunlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açık adet yaptılar. Müşriklerini kılıkken adetlerge tezker iş kılınlar, hilaf kılınlar. Peygamberimiz etkenler Men teşabaha bi kavmin fahuva minhum. Kim özünü bir kavmge okşatsa bas u ana shulardan. Bas u ana o'shalardan. Qiyomat kunida kim bir kishi kimlarning orasida tiriladi? Kimlarni yaxshi ko'rgan bo'lsa? Kimlarga o'xshashni xohlagan bo'lsa, qiyomatda ana shularning orasida tiriladi. Shunday bir yigitlarni ko'rasan, kuch-quvvatga to'lgan, nihoyatda bir qaddi-qomati zo'r, bilagi yerda ushlasa kindigini zo'radigan bolalar g'ami tashqi ko'rinishi. Aynaydi oldida soatlab turadi. Go'zallik salonlariga boradi. Ey, bor ekan shunaqalar. Qayerdan oldi bu narsani?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Leyse minna men teşebbehe bi gayrina. Özünü bizden başkalarına okşatkenler bizdenmez. Özünü bizden başkalarına okşatkenler bizdenmez. Ve la teşebbehu bil yahud ve la bin nasara. Yahudi ve nasaranilerine okşamayla. Toylarda kareler de. Toylar. Kimlerde toy yok şey yaptı? Kayağıdan şuna kapıp kaldı bunlar. Kayağıdan şuna kapıp kaldı. Erkekler erkeğe sıfatı da özü gibi okşaşlığı gerek. Ayağların ayağ sıfatı da bir ayağ gibi okşaşlığı gerek buladı. Eğer erkekler ana şu kör körlerine taklit geçip hatın sıfatı olup getirken bulsa. Hatınlar erkeğe sıfatı olup getirken bulsa bilirler ki bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaman körgen halet. Farzandlarının tabiatı özgürlük sebepleri. Birincisi taklit dedik. Taklit. Peygamberimiz dediler, "Leyse minne men teşebbehe bir rical minen nisa, ve la men teşebbehe bin nisai minen rical." Bizlerdenmez özünü erkekke okşatken ayollar. Bizlerdenmez ayollar okşatken özünü erkeğiler. Çünkü yürüştürüşümüz, kıyım keçegimiz karelik, erkekçe olsun. İrkeççe olsun. Umuman Müslümanlardan, yani Müslüman bulmayan halklarına, ürf adatıya, kör körana, köngül koyuşluk, taklit kılıçlık, yakşı işmez. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler, İmam-ı Tavarani'den bu hadis. Leyse minne men amile bis sünneti gayrina. Bizden başkalarının adatlarını kılgen kimse bizdenmez. Bizi sünnetimizden başkalarının sünneti geri geçkenler, bizi ürf adatımızdan başkalarının ürf adatı geri geçkenler bizdenmez diye yaptı. Etteki kıyabala ülemaksız, etteki ergeteği maksız. Müslümanların ürf adatı kana kadar gün soval kızıktırsın sizi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şimdi merhamet kıladılar. Bu hadis Abu Hurayra radıyallahu anh'a rivayet kılınken Sünnet-i Tirmizi'den. La takunu imma'ten. Takuluna in ahsanen nasu ahsanna ve in zalamu zalamna. İmma bu meyler dedi Peygamberimiz. İmma kim? Adamlar ne maksa şunu kıpkete aradığın adam. İmma bu meyler. Bunda kişiler eğer adamlar yakşilik kılırsa biz hem yakşilik kılamız deyişedi. Eğer adamlar zulüm kılırsa biz hem zulüm kılamız deyişedi. Bunu örneğe dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer adamlar yakşilik kılışsa, yakşilik kılışke, eğer yamanlık kılışsa, zulüm götmeslikke özüyle dörgetiler dedi. Şunu alayım mı? Köpçeliğini maksa, şunu kılalımız bizden demeyeler. Müslüman adam imma bu miydi? Şunu alayım mı? Yaraş adamı, yaraş mıydı mı? Çüş adamı, çüş müydü mü? Çöntegi yet adamı, yet miydi mi? Kılı oradı. Çünkü kim kılı yaptı? Köpçeliği ne derse biz anlıyoruz şurada indi dedi. Şu adam imma boladı. Çünkü köpçeliği ara geçeceğimiz desem içip koyuyordu. Köpçeliği cüme gebaramız desem makı koyuyordu. Cüme gebaramız desem makı koyuyordu. Müslüman oğulbalar cörelerde arkalarda erçtiler. Sılar modan diktavat kılıyorlar. Çünkü sılarda diniler var. Sılar dinge, ayetke, sünnetke suyunu yapsalar buradalar. Bunlar targip kılıyken nasıl vaktin çalıyorlarsa. Hop. Demek gayri dinlerde ürf adatı yer yaşı bulmasakken. Gayri dinlerden hiç nesan abu muydu mu? Ne madde öyleyseler? Onlarda nimelerden uzağa buluş gerek ve nimelerden alış gerek. Aladigen nesalarımız var. Mümkün bugün nesalar var. Faydalı ilim. Mesela tababat, kimya, fizike, teknoloji, ilim fende yetişken yutukları. Hayat için gerek bugün faydalı ilimler. Bunu örgenişlik gerek. Ama ürf adatların olmasını gerek. Lekin afsus, aynı manajı ilim fan teknolojisini omiydi de hazırlıklar fakat turmuş tarzını, hayatını Toy Türk'ündeki ürf adatlarını alıyordu. Ve manajın hesabından tarakkiyat gelişiyor de böyle yaptı adamlar. Tarakkiyat ki kaça gelişesen? Ulan ilim falını alıp, ulan da ilim fanı yükselgeneğinde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler utlubu la ilme velav bissin. Xitoydan bo'lsa ham ilim o'rganinglar. Xitoyda aqida ilmi, hadis ilmi yo'q. Mushriklarning yurti.
U yerda dunyoviy fan bor. Odamlarni kundalik hayotini yengil qiladigan, maishatini bir yengil qiladigan ilm bor. Modomiki harom emasmi shu narsa shariatimizda? Harom emas. Bizga foydasi bormi? Bor. Olishimiz kerak. Biz ularning ilm ma'rifatini, texnologiyasini, fizika, matematika yoki himiyadagi yutuqlarni olamiz, urf-odatlarni emas. Al-hikmatu dollatul mu'min dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Hikmat ya'ni ilm mu'minni yo'qotib qo'ygan moliga o'xshaydi. Qayerdan topsa shu ilmni, shuni olishlikka musulmon birinchi haqiqiy odam deyiladi. Qayerdan bo'lsa ham. Adiblardan birini so'ziga quloq tutamiz, u aytadi. Har bir xalqni, har bir ummatni saqofati, ya'ni ilmdagi tajribasi, hayotdagi tajribasi, saqofati asalga o'xshaydi. Uzoq vaqtlar davomida mana shu xalqlar ilm tajriba gullaridan to'plagan asalga o'xshaydi. Uni olishlik kerak. Endi boshqalarniki ekan deb turib qimay qo'yish noto'g'ri bo'ladi, chunki asal ari sizni bir marta chaqib olsa, nima? Asaldan voz kechib yuborasizmi? Yana shu o'rinda aytishimiz kerak bo'lgan yana bir so'z, har bitta xalqni, har bitta ummatni saqofati, ilmi, ilmiy tajribasi butun bashariyatning mulki hisoblanadi. Odam bolasida ular. Ularni ilm fan deyotgan narsasiga biz ham haqqimiz bor, olishligimiz kerak bo'ladi. Undan tashqari birodarlar, ilmni vatani bo'lmaydi. Nima degani bu? Qayerdan bo'lsa borib ilm o'rganiladi. Musulmon odam modomiki shariatda harom qilinmaganmi mana shu ilm. Bu narsani qayerdan bo'lsa ham borib o'rganishlik kerak bo'ladi. Xulosa, ilm fanda ajnabiy xalqlarga taqlid qilish mumkin. Ilm fanda. Ammo axloqda, turmush tarzida emas. Boshqa xalqlarni saqofati olinadi, ilmlari olinadi, ammo odatlari, turmush tarzi olinmaydi. Ularni turmush tarzi ularni nima qilyapti? Ammo afsus, hozirda musulmonlarning bolalari ayni turmush tarzini olyapti, urf-odatlarni o'rganyapti. Ilm fanini, texnologiyasini, saqofatini olmayapti. Farzandlarni, bolalarni tabiatini aynitadigan narsalar yana bittasi, bu dunyoni zeb-zinatiga, huzur halovatiga ortiqcha berilishlik, maishat paras bo'lishlik. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Forsda muqim bo'lib yashayotgan musulmonlarga maktub yozib shunday degan edi. Dunyoni zeb-zinatiga berilib ketishdan va ahli shirklarning shakliga kirib ketishlikdan ehtiyot bo'linglar. Kiyimlaridan da berilgan. Ahli shirklarni shakliga kirib ketishdan, ularda kiyim kechalarga aralashib kelishidan ehtiyot bo'linglar. Bu Umar ibn Xattobni musulmonlarga yozgan maktubi. Shuning uchun ey otalar, qizlarimizga, o'g'illarimizga olib berayotgan kiyimlarni qaraylik. Qanaqa kiyim kiyib yuribdi? Mu'oz ibn Jabal roziyallohu anhuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Yamanga yuborar ekan shunday deganlar. Iyyaka wattana'um fa inna ibadallohi laysu bil mutana'imin. Diqqat qilinglar-da. Mu'oz ibn Jabalga payg'ambarimiz aytdilar: dunyoni zeb-zinatiga berilib ketishdan ehtiyot bo'l. Maishat paras bo'lib ketishidan ehtiyot bo'l. Chunki Allohning bandalari dunyoning zeb-zinatiga berilmagan bo'ladi. Maishat paras bo'lmaydi. Nima degani bu? Huzur halovat, qulayliklar, komfort holida doim. Bunaqa narsani ichida o'sgan bola katta bo'lganda qiynaladi hayotda. O'zini ham qiynaydi bunaqa odam. Boshqalarni ham qiynaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ixshawshanu fa inna ni'ma la tadum." Soddaro bo'lishga odatlaninglar. Ya'ni yeyishda, ichishda, turmushda, kiyim kechida soddaro bo'linglar, to'poraroq bo'linglar. Zero ne'matlar doim bir xil bo'lavermaydi. Borini shukr qilib yeb ketishlikni o'rgataylik bolalar. Shu kiymakanda kiyib ketishni o'rgataylik. Injiq qilib yormaylik, popalab yormaylik. Bo'ladi-yu, nonushtaga kirib qolasiz. Menga ko'k choy olib keling deydi.
Menga pamil chayib keling deydi. Amaki, restoranda zakas qilasiz. Bu to'ychilik, borini ichib ketavering, bo'lmasa indamay o'tiravering. Ha, endi agar ko'ch oysiz, daringiz tushib ketsa, salomatchiligingiz haqiqatan ko'tarmaydigan bo'lsa, mayli, bunaqalar kam. Yoshlarning tabiatini aynishiga sabab bo'ladigan ishlardan musiqani ko'p eshitishlik. Musiqani ko'p eshitgan odamning qalbida Qur'on turmaydi. Va xususan hozirda yoshlarimiz eshitayotgan musiqalarni ko'rsangiz yoki eshitsangiz, bu narsani haqiqat ekanligini ikki marta ishonchingiz ortadi bunga. Chunki bundan bir 20 yil, 30 yil burungi aytilgan ashulalar bilan hozirgi ashulalar taqqoslab ko'rsa, odam qiynalib ketasan. O'sha klipini ko'rsangiz, 1 sekundda 4 ta kadr almashadi. Yana hamma hozirgi aytilayotgan musiqalarda albatta behayo ko'rinishlar bor. Shubhasiz. Endi bunaqa musiqa odamning tabiatini, farzandlarning tabiatini buzmaydi deb kim ayta oladi? Birodarlar, musiqani hammasi halol emas. Hammasi harom emas. Muboh bo'lgan o'rinlari bor, lekin harom bo'lgan o'rinlari ko'proq bo'lyapti. Maktabga ketyapti, mana shu musiqa eshitib ketadi. Maktabda o'tirib, orqa-orqa quloq tutib olib musiqa eshitib o'tiradi. O'sha telefonni olib bergan otalar, mana quloq solishimiz kerak bu gapga. Quloq solishimiz kerak. Uylanmagan, balog'at yetmagan bolalarning qo'liga qimmat telefon olib bermanglar. Agar juda ham zarur bo'lsa, eng oddiysini olib beringlar. Yana nima deydi? Bolasi odobli, eslik, axloqli, hayoli, shijoatli bo'lishini xohlaydi bu otalar. Ota-onasini hurmat qilishini, ukalariga rahim shafqat qilishini kutadi. Bolayini o'zi tiqib qo'ygan bo'lsa, mana shuchiga. Bolayini o'y-fikri, kiyinishi, yurish-turishi gapi ana shu g'arblarga o'xshashlik bo'lsa g'ami. Qayoqdan seni bolang tarbiyali bo'lsin? Televizor. Televizor. Bu alohida mavzu. Televizor tagida modalib o'tiradigan bo'lib qoldik. Shu bilan siz bilan bizni musulmon ummatini, musulmon farzandlarini vayron qildi, yakson qildi. Yana o'zimiz uyimizga olib kirib qo'ydik bu narsani, birodarlar. Hozirgi kunda hech kimga sir bo'lmagan odamlarni fe'lini aynishiga, axloqni, tarbiyani buzilishiga asosiy sabablardan biri bo'lib turgan televizor haqida suhbat qilgan bo'lamiz inshaalloh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imomi Termiziydan keltirilgan hadisda, la takunu immatan, immo bo'lmanglar. Ya'ni immo degani odamlar nima qilsa shuni qilib ketaveradigan, odamlar nimani qilmasa shuni qilmay qo'yaveradigan odam. Taquluna in ahsana an-nasu ahsanna va in zalamu zalamna. Immo bo'lmanglar. Bunda kishilar agar odamlar yaxshilik qilsa biz ham yaxshilik qilamiz. Agar odamlar zulm qilsa bizlar ham zulm qilamiz deyishadi. Buni o'rniga sizlar agar odamlar yaxshilik qilsa, yaxshilik qilishga, agar yomonlik qilsa, zulm qilmaslikka o'zlaringizni o'rgating. Kim nima qilsa qilavermanglar. Immo bo'lmanglar dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. G'ayri dinlarga taqlid qilishlik musulmon odamga yarashmasligi haqida aytdik. G'ayri dinlarda nimasini olish mumkin, nimasini olish mumkin emas. Ularni urf-odatlari, turmush tarzlari, odatlarini olmaymiz. Ammo ilm-fan, texnologiya bo'ladigan bo'lsa, modomiki shariatda man qilinmagan bo'lsa bu narsa ilm hikmatini olamiz. Payg'ambarimiz aytadilar, "Al-hikmatu dallatul mu'min, fa haythu wajadaha fa huwa ahaqqu biha." Ilm hikmat go'yo mu'minning yo'qotgan molidek. Uni qayerdan topsa, uni qayerdan topsa ham bas uni olishlikka u haqlidir. Xulosa, g'ayri dinlarni, musulmon bo'lmagan xalqlarni ilm fanda yetishgan yutuqlarini, ilm fan tajribalarini, ilmini olamiz. Ammo urf-odatlari, turmush tarzi olinmaydi. Chunki payg'ambarimiz bu narsadan siz bilan bizni qaytarganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keltirilgan sahih hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Mu'ozim ibn Jabal radhiyallohu anhudan bu hadis. Qala nabiy sallallohu alayhi va sallama la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'alu an arba'atin. Qiyomat kunida bir mu'minning oyoqlari o'rnidan jilmaydi, qimirlamaydi,
to'rtta narsa haqida so'ralmagunicha. Shu to'rtta savolga javob beradi, keyin o'rnidan jiladi. Birinchisi, an umrihi fima afnahu. Umrini nimaga sarfladi? Umri haqida so'raladi. Wa an shababihi fima ablahu. Yoshligi haqida so'raladi. Nimaga sarf qildi? Yoshligini nima bilan o'tkazdi? Wa an malihi min ayna iktasabahu va fima anfaqahu. Moli haqida savolga tutiladi. Qayerdan topdi? Qayerga sarfladi? Ajib. Qayerdan topganingizga ham javob berasiz, qayerga sarflaganingizga ham. Wa an ilmihi madha amila bihi. Ilmi haqida so'raladi. Amal qildimi ilmiga? Mana endi televizorga qaytamiz. Televizor, ovoz yozish asboblari, radio birodarlar, shubhasiz inson bolasi yetishgan, inson bolasi kashf qilgan ulug' narsalardan. Insoniyatning ulug' kashfiyotlaridan. Bu kashfiyotlar xuddi ikkala tomonini kesadigan qilichga o'xshaydi. Yaxshilikni ishlatsa ham zo'r asbob, yomonlikni ishlatsa ham zo'r asbob. Mana endi shariatimizda televizorning hukmi haqida bir nima deyilgan, shuni bilib olishimiz kerak. Halolmi yoki harommi? Birodarlar, hozir aytib o'tdik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini. Inson bolasi to'rtta narsa haqida albatta savolga tutiladi. Shundan birinchisi umrini nimaga sarfladi? Siz bilan biz ko'p vaqtimizni olayotgan mana shu televizor yaxshilikka sarf qildiryaptimi umrimizni yoki yomonlikka? Agar bu televizor odamlarga Robbini tanitish, aqidasini ta'lim berish, payg'ambar alayhissalomga bo'lgan muhabbatni targ'ib qilish, ibodat yo'llarini, ibodat rukunlarini o'rgatishlik bo'ladigan bo'lsa, bu yaxshi narsa. Agar bu televizor go'zal xulqlarni targ'ib qilish, bobolarini qoldirgan ulug' merosini xabarini yetkazish yoshlarga, bu ummatni o'tmishi bilan bugungi kuni bog'lash uchun ishlatiladigan bo'lsa, juda zo'r asbob bo'ladi. Agar shu narsalarga ishlatiladigan bo'lsa. Yoki ilm fanga targ'ib qilinsa, odamlarga foydali bo'lgan narsalarda ta'lim beradigan bo'lsa, dunyoviy ishlarida ular bilmagan narsani foydali ishlarda o'rgatadigan bo'lsa, albatta mumkin. Bu narsani hech kim inkor qilmaydi. Agar kimdir mana shu narsa mumkin emas, mutlaq harom deydigan bo'lsa, bu odam qattiq adashadi. Farzandlarimizni yaxshi tarbiya qilishlikka xizmat qiladigan bo'lsa, haromiyatlar bo'lmaydigan bo'lsa, televizor foydali asbob, xuddi qilichga o'xshaydi. Ammo agar bu televizor aqidani buzilishiga, buzuqchiliklarga, axloqni ko'tarilishiga, farzandlarni ota-onalarga oq bo'lishiga sabab bo'lsa, ming yillardan beri ifloslik deyilgan bachavozlik, fahsh munkar ishlarni madaniyat taraqqiyotda berayotgan bo'lsa, erkakka erkakni uylanishini zamonaviylik deyilayotgan bo'lsa, ayollarni avratlarini ochib mana shunga o'xshab yurishlik moda deyilayotgan bo'lsa, agar harom ishlarga targ'ib qilayotgan bo'lsa, bunandaqa televizorda biz halol deyamiz. Demak, bu televizorda halol yoki harom bo'lishligi uni ishlatayotgan odamni o'ziga bog'liq. O'ziga bog'liq. Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan har bitta odam agar bunaqa narsalarni ko'rsatadigan bo'lsa, bunaqa programmalarni, bunaqa narsalarni hech qachon halol deya olmaydi. Odamlar ikkita zo'r narsani o'ylab topishgan. Bittasi kitob, bittasi televizor. Ajib. Ikkinchisi birinchisini o'ldiryapti hozir. Ikkinchisi birinchisini o'ldiryapti. Agar kitobni o'zingiz tanlab, istab, o'zingizni dunyoqarashingizga, didingizga to'g'ri keladiganini topib o'qisangiz, televizorda sizga ko'rsatgan narsani ko'rasiz. Televizorda sizga nimani bersa shuni ko'rasiz. Tanlay olmaysiz. Demak, insonlar o'ylab topgan zo'r narsalarning bittasi kitob, bittasi televizor, lekin taassuf bizning zamonimizda televizor kitobni yo'q qilyapti. Birodarlar, kitob o'stiradi odam. Televizor birodarlar pasaytiradi. Kitob aqlni o'stiradi, televizor aqlni o'ldiradi. Buni o'zingizlar ham yaxshi bilasizlar.
Şu televizörge taalluqli bo'lgan izlanishlarda natijasidan bittasi tili chiqmagan yosh bola bo'lsa, 1 yoshga yetib yetmagan. Televizorda tayda o'tiradigan yosh bola bir kunda 4ta so'z o'rgansa, ko'chada yuradigan, shu televizorda tayda yotmaydigan, ko'cha changitda loy bosib, tosh otib yurgan bola 8ta so'z o'rganar ekan. Yosh bolaning aqlini rivojlanishligini televizor pasaytirib qo'yar ekan. Endi biz nima qilamiz? Bitta mutfoyni qo'yib ber, bir qo'p. Abgar hammasini qamab qo'y, jim o'tirishadi. Shunga o'xshagan aqlini pasaytiradigan, rivojlanishdan to'xtaydigan, ularning miyasini qotirib qo'yadigan narsalarni ko'rsatmanglarda, farzandlaringiz katta bo'lganda minnatdor bo'ladi. Mana shu zamonaviy hikmatlardan boy odamlarning uyida katta kutubxona bo'ladi. Kambag'al odamlarning uyida katta televizor bo'ladi. Qaytarib aytamiz. Hozirgi zamon hikmatlaridan, mana shu internet hikmatlaridan boy odamlarning uyida katta kutubxonasi bo'ladi. Kambag'al odamlarning uyida katta televizori bo'ladi. Uyida 100ta kitobi bor odam qo'l ko'tarib qo'ysin-da. Televizorda so'ramayman nechtaligini, qanaqaligini. 100ta uyimda kitobim bor, mayli o'qimagan bo'lsa ham, dadasidan qolgan bo'lsa ham. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, rahmat, 50ta. Xo'p, yaxshi. Endi o'sha 100ta kitobni o'zini cho'ntagidan pulga olganlar qo'l ko'tarib qo'yinglar. 100ta, barakalloh. Bu bitta bo'ladi, 2ta ekan bo'pti. Endi televizorda o'zini pulga olganlar qo'l ko'taringlar demayman. Qaraylarda kitob insonda aqlini o'stirar ekan, bolalarimizni aqli yetuk bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Bu kitobga pul sarflamaymiz. Ammo bolalarimizning miyasini ko'proq qotirishga ishlayotgan televizorga zo'rga pul sarflaymiz. Mana qasi chiqibdi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Birodarlar, bolalaringizni televizorda oldiga o'tkazib qo'yapsizlar. Nazorat qilmayapsizlar. Xohlagan narsasini ko'ryaptimi? Bolalaringizdan zo'r bir aqlli, idroki, ilmli odam chiqishini kutmanglar. Chunki ular o'zlari tanlab ko'rayotgan narsa ularning aqlini o'stirmaydi. Ularning aqlini qotiradi. Buni teskarisi. Noto'g'ri aytgan bo'lsam aytinglar. Agar e'tibor berilsa, televizorlarda qo'yilayotgan dasturlarni juda ko'pida, agar hammasida bo'lmasa, hayosizlik, fahsh, zino, o'g'irlik, zulm, zo'ravonlik targ'ib qilinayotganligini ko'ramiz. Bu qo'yilayotgan programmalarda, ko'rilayotgan kinofilmlarda xiyonat oddiy narsa deb qaraladi. Er-xotinda ajrashib ketishligi mushkul emas. Chunki bugun mo'm bilan ajrasa, ertasi kun narigi bilan o'ynashib ketaveradi. Agar birodarlar televizorda shu narsalar ko'rilayotgan bo'lsa, biz bunaqa televizorda halol deya olmaymiz. Demak, televizorda hammasi halol emas, hammasi harom emas. Farzandlarimiz shuni farqiga boradimi o'zlari? O'zlari qaysini ko'rish kerak, qaysini ko'rmaslik kerak, ko'rmaslik kerak, ajrata oladimi? Yo'q. Kim ajratib bera oladi uni? Siz bilan biz. Lekin qilyapmizmi shuni biz? Bu shunaqa darslarki, eshitib qo'yib chiqib ketadigan narsa emas, birodarlar. Mana hozir men har birta televizorga taalluqli narsani aytganimda, men o'zim qanaqaman? Men shuni nazorat qilyapmanmi? Bolalarim qanaqa deb turib, o'zingizlarga olinglar. Birodarlar, farzandlarning tarbiyasiga avvalam aytganman, vaqtimiz yo'q. Vaqtimiz bo'lsa, toqatimiz yo'q. Vaqtimiz ham, toqatimiz ham bo'lsa, farzandlarga beradigan ma'lumotimiz yo'q. Agar ma'lumotimiz ham bo'lsa, tugab qoladi 2 kunda. Ammo bolalarimizning buzilishiga xizmat qilayotgan programmalarni qo'yib o'tkazib qo'yyapmiz. Sutkalab o'tirib kerak bo'lsa. Hamma asrlarda yashab o'tgan ulamolarimiz islom shariati 5ta narsani muhofaza qilishni o'z ichiga oladi deyshgan. 5ta narsa bor, mana shu narsani shariati islomiy muhofaza qiladi. Dinni saqlash, aqlni saqlash, nasl-nasabni saqlash, nafsni saqlash hamda molni saqlash.
Şeriat mana şu 5 tanasını muhafaza qilishlikka siz bilan bizni chaqiradi. Shariatga amal qilsak mana shu 5 tanasini biz saqlaymiz. Qur'onda kelgan oyatlar Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari mana shu narsaga birodarlar hammamizni buyuradi, targ'ib qiladi. Endi mana shu 5 ta narsani oldida 5 ta narsani oldida televizorni tutgan o'rni qanday? Dindan odamlarni turli yo'llar bilan, hilalar bilan to'silayotgan bo'lsa, har xil oqimlarga, har xil firqalarga da'vat qilinayotgan bo'lsa, dindorlarni, islomni, musulmonlarni qoralashlikka xizmat qilayotgan bo'lsa, birodarlar, musulmonlar qilgan, qilmagan ishni musulmonlarga to'ngashlik mana shu televizorda bo'ladi. Hech kim tekshira olmaydi-da buni kim qildi, rostdan aytyapsanmi yo tuhmat qilyapsanmi? Muhimi aytilishi. Dindan odamlarda turli yo'llar bilan, hilalar bilan to'silayotgan bo'lsa, dinni saqlash edi o'zi shariatimizdan maqsad. Aqlga mutroq kelmaydigan narsalarni madaniyat deb aytayotgan bo'lsa, erkak erkakga uylanyapti, xotin xotinga uylanyapti. Agar bu televizorda zina ochiqchasiga targ'ib qilinayotgan bo'lsa, demak, nasl-nasa birodarlar aralashib ketadi bir-biriga. Nafsni buzilishiga olib kelayotgan bo'lsa-chi, televizordagi targ'ibotlar. Ruhiyati, tushunchalari, dunyoqarashi. Qarang, insonni tabiatiga to'g'ri kelmaydigan narsa. Haligi to'q shoular ko'rsatadi, qo'ng'izni yeyotgan bo'ladi. Shuni yesang, keyingi etapga o'tasan deydi. Insonni insonligini o'ldiryapti bu programmalar, bu dasturlar. E'tibor beramizmi shu narsaga? Yoki nimani ko'zimiz orqali quysa qabul qilaveramizmi? Molni ehtiyot qilishlikni buyuradi shariat. 5 ta narsani bittasi molni ehtiyot qilish. Bilasizmi, odamlar iste'molchilar jamiyatiga aylanib qolgan. Ana shu o'zlaridan bittasini aytgan gapi, mana shu reklamalarni qo'yilaverganligidan odamlarning hayotining mazmuni o'zlariga kerak bo'lmagan narsalarni ortidan quvishga aylanib qoldi. Qaytarib aytaman. O'zlariga kerak bo'lmagan narsalarni orqasidan quvolab yurishlik odamlarni hayotini mazmuniga aylanib qoldi. Kerak emas edi u narsa. Ammo shu qo'yaverganidan bizni ongimizni ham boshqaryapti. Birodarlar, nima yeyishimiz kerakligini ko'rsatyapti, to'g'rimi? Tishingizni qaysi pastada yuvish kerakligini o'rgatyapti. Ha, bolangiz orqasini qaysi qog'oz bilan artishdan o'rgatyapti. Hamma narsani ko'rsatyapti. Sen o'ylama. Sen biz aytganda qilsang bo'ldi. Sen faqat mononi ol, mononi ye, mosav oldi berma. Siz bilan bizni ongimizni boshqaryapti bu reklamalar. Shampun olish kerak. Magazinga kirdingiz. Shampunlar rastasiga qarab turib, qaysi markalarni istaysiz? Xo'p, ketdi. Shunda kirdingiz, zumno past olish kerak. Birinchi qaysi brendni istaysiz? Choy rastasiga bordingiz. Birinchi qaysi choy xayolingizga keladi? Esladi miyalarga bizi miyamizga quyib qo'yapti. U haligi zambirimi ne bo'lyapti akalar? To'g'rimi? Ha, yana bo'lib ham bu ayni dinimizga dushman bo'lgan yahudlarni ishlab chiqargan mahsulotlari. Xuddi shuni muqobilada musulmon yurtlarda ishlab chiqarilgan mahsulotlar bor o'zimiz yurtdagi boshqa musulmon o'lkalarida. Ularda reklamasi bunaqa qattiqmaslik uchun uni ko'rsak og'imiz kelmaydi. Bizi ongimizni boshqaryapti bu televizor. Sen faqat biz aytgan narsani qil, fikr qilma, o'ylanma, faqat tomosha qil, eshit, dam ol. Kelsang zo'r bo'ladi shu. Xursandchilik bo'ladi, faqat xursandchilik. Wal asr innal insana lafi khusr. Asrga qasam dedi Alloh taolo, inson bolasi dunyoga keldiki ziyonda deyapti. Ziyonda inson, faqat iymon keltirsa, yaxshi amal qilsa, haqqga chaqirsa, sabr qilsa, ziyondan xoli desa, bular hayot faqat quvonch, xursandchilikdan iborat hayot deyapti. Hayotimizda bo'layotgan achchiq haqiqatni aytishdan boshqa narsani topa olmayapsiz birodarlar. Mana hozir o'tiribsizlar jumada ham. Uyingizda ayolingiz, qizingiz, o'g'lingiz nima ko'rayotganligini bilasizmi? Lekin siz parabolistkani yana ulab qo'ydingiz. Internetni viskaskarasini ulab qo'ydingiz. Nima ko'rayotganligini bilasizmi? Telefon tuzatadigan ukalarimiz aytadi, domla dedi, qizlar telefonni olib keladi dedi. Endi bularning ishi ham to'g'ri emas o'zi. Istoriyasini qarasang uyatib ketasan deyapti.
Haligi internetga kirganda istoriya degan joyi bo'ladi. Qaysi kuni necha soat qaysiga o'tirgan, nimalarni ko'rgan. Qiz bolalar qo'liga qimmat telefonni olib bergan otalar eshitib qo'yinglar. 100 yillardan beri, 1000 yillardan beri or-nomus deb atalgan narsalar qolaqli deyilyapti ana shu dasturlarda. Avratini yopib yurgan ayollarni, hayosini yo'qotmagan pokiza ayollarni orqada qolgan qolaqlar deyilyapti. Allohning hukmida yurib, o'zining iffatini, pokizaligini saqlab yurgan ayollar bu yo'lni qisib yuradi. Chunki jamiyatni ongini shunday boshqarib tashlagan. Kim? Televizor. Odob, axloq, insoniylik, odamlikka chaqirilmayapti bu programmalarda ko'pida. Aksincha bu sifatlar yo'q bo'lishiga sabab bo'lyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda aytadilar: "La zarara va la zirar." Biroqa zarar berish ham yo'q. Birodan zarar ko'rish ham yo'q. Birovga ham zarar qilma, o'zing ham zarar ko'rma. Mana birodarlar, mana shu zamonamizda o'tkazilgan bir tajribani aytib beraman sizlarga. Ana shu g'arb mamlakatlarining birida maktab o'quvchilariga ya'ni yoshlarimiz qanchalik bu telefon, kompyuter, televizorga ko'nikib ketganligi, busiz tura olmasligiga bitta misol. Hayotiy misol. Tajriba o'tkazilgan eksperiment 8 soat televizorni ham, kompyuterni ham, planshetda ham, internetda ham ulamaydi. 8 soat mana shu narsalarsiz umr o'tkazishlik. 68 ta bola o'zi rozi bo'lib xursandchiligi bilan qatnashgan. Talab ertalabki soat 8 dan kechki soat 4 gacha mana shu kommunikatsiyani yaxmaydi. Buni orasida uxlashi mumkin, agar tozalashi mumkin, kitob o'qishi mumkin yoki qandaydir biror narsa bilan mashg'ul bo'lishi mumkin. Faqat boyagi biz aytgan narsalarni ishlatmaydi. Bilasizlarmi? 68 ta boladan nechta bola 8 soatga chidash bergan? 3 ta. Shunday deb qo'yilganki, shartga. Agar o'zingni noqulay his qilishni boshlasang, darrov yig'ishtiraver. Seni bir musibatga kirishingga biz javobgar bo'lmaylik deyilgan. Tajribani o'tkazuvchilar. 3 ta. Usiz turolmaydi. Bu 3 tani 2-tasi o'g'il bola, 1-tasi qiz bola bo'lgan. Haligi 8 soat chidash berganda bittasi nima qilgan? Ali kemani konstruktorini yasagan. Shu bilan 8 soat o'tkazgan. Ikkinchisi kaleysasi bor ekan, kaleysasini tushirib boshqatdan tergan. Qolganlari chidash bermagan. Nima degani bu? Bu xalqlar mana shu telefonga, televizorga, internetga, planshetga, kommunikatsiyaga shunaqa berilib ketganki, ajra olmay qolgan. Tajriba o'tkazayotganlarda aytgan so'zidan birontasi uxlashga harakat qilib ko'rmagan ekan. Kunduzi uxlashga harakat qilib ko'rmagan. Nimaga desa, tinchlik bilan urushib qolgan bular, jimlik bilan urushib qolgan. Jim tura olmaydi. Uxlashlik uchun quloqda player bilan, musiqa bilan uxlash kerak yoki birorta bir qo'yilgan televizordagi kino bilan uxlash kerak. Birontasi yotib 2 soat uxlayveray degan narsa yo'q bo'lgan. Chunki jimlik bilan urushib qolgan bular. O'zingizlarni ham olinglarda. WhatsApp bor, WeChat borlar, ertaman turib kim nima xabar yozgan deb qaraysizlarmi? Kulasizlar. Nima jo'natdiki? Hali bir muhimroq narsa bo'lsa bo'pti endi. Qayerdagi bachkana narsalar keladi. Usiz tura olmaydigan bo'lib qolganmiz. Demak, zarar ko'rish ham yo'q, zarar ko'rsatish ham yo'q. Agar televizor odamlarni harom ishga targ'ib qilayotgan bo'lsa, biz buni halol deya olmaymiz. Bu dasturlarda jamiyatni shahvoniylikka, maxfiya ham, oshkora ham suratda targ'ib qilinayotgan bo'lsa, albatta bunaqa programmani ko'rishing musulmonga harom bo'ladi. Chunki bunaqa programmalar, birodarlar, musulmonning aqidasini buzilishiga olib boradi. Jamiyatda fasodni yoyilishiga olib keladi. Bu esa shubhasiz harom. La zarara va la zirar. Birodarlar, dinimiz farzandlarni qana qilib tarbiya qilishlik kerak? Kerakli, yetarli ko'rsatmalarni qoldirib qo'ygan. Dinimizda hammasi bor. Faqat rioya qilishlik kerak. Rioya qilishlik kerak. Bolalarimizning axloqi go'zal, shaxsiyati kuchli bo'lishi uchun, mard, saxovatli, kechirimli bo'lishi uchun, ikki dunyoda sizni saodatingizga sabab bo'ladigan farzand bo'lishi uchun ta'lim tarbiya yo'lini mahkam ushlashimiz kerak. Agar shunday qilsak, farzandlarimiz ko'zimizni quvonchiga aylanadi.
Mana shu darslarda tayyorlashlik asnosida tarbiyaga oid bir qancha kitoblarni varaqlab ko'ramiz. U davrda internetda, telefonda zarari haqida yozilmagan ekan, chunki yo'q edi ekan. Ular faqat televizorda zararini yozishgan ekan. Endi internetda, kompyuterda, telefonda zararni biz o'zimiz topib gapirishimizga to'g'ri kelyapti. Demak, 20 yil burun mana shu muammo, mana shu balo yo'q edi. Ammo hozir paydo bo'ldi. Kompyuter haqida. Zamonaviy hikmatlardan aqlli odamlar kompyuterni vaqtni tejash uchun ishlatsa, ahmoq odamlar vaqtni sarf qilishlik uchun ishlatar ekan. Aqlli odamlar kompyuterni vaqtni tejash uchun ishlatsa, ahmoq odamlar vaqtni sarf qilishlik uchun ishlatar ekan. Kompyuter o'yini o'ynaganlar albatta bor ichimizda. Yoshlar. Siz menga kompyuter o'yinidan, mana shu sizlar o'ynayotgan kompyuter o'yinlardan bitta foydani ayting, men sizga 5 ta zarar deb beraman. Qonxo'rlik, shafqatsizlik, haromiyat. O'sha bir suratni ko'rsatishdi bolalar, mana shu hali otib chopib yuradigan o'yinda bittasida bitta maxfiy eshigi ochilishi uchun o'yinda keyingi darajaga o'tish uchun yerdagi bitta kitobni bosish kerak ekan. O'sha o'yinda qahramon. Qanaqa kitob ekan u? Qur'on ekan. Qur'onni shunday qo'yib qo'ygan, o'ynayotgan odam qaramaydi, bola shunday bossa haligi eshigi ochiladi. Yana qaytarib aytaman. Kompyuter o'yini o'ynaganlar yoshligini nimaga sarfladi deb so'raladi qiyomatda. Vaqtini nimaga sarfladi? Umrini nimaga sarfladi? Molini nimaga sarfladi? Kompyuter o'yinlari o'ynaydigan o'yinxona ochgan akalar eshitib qo'yinglar shu narsalarni. Eshitib qo'yinglar. Televizor singari kompyuter ham ikkala tomoni kesadigan qilich. Yaxshilikka ishlasangiz juda yaxshi asbob. Yomonlik ishlasangiz juda ham yomon asbob. Bu nimaga bog'liq? Kimga bog'liq? Farzandlarning tabiati aynishi, farzandlarning fe'li aynishi haqida gaplashyapmiz. Shundan bittasi televizor, shundan bittasi kompyuter. Birodarlar, kompyuter o'yiniga bog'lanib qolishlik xuddi narkotikka, giyohvand bandalarga ko'nikib qolishlikka barobar qilinyapti. Shu psixologlarning doktorlarga gapirganda, narkotikdan ko'ra kompyuter o'yinga bog'liqligining zarari kattaroq ekan. Chunki voqelikdan, realni hayotdan uzilib qolar ekan bunday odamlar. G'ami o'sha keyingi zonasi, g'ami keyingi seriyasi. Hozirgi davrda mana shu g'arbda alkogol, tamaki, narkotikka bog'lanib qolishlikka o'xshagan kasallikni deb mana shu kompyuterga bog'lashlar aytilar ekan. G'arb o'lkalarida mana shu kasallikni davolashga maxsus tashkilotlar bor ekan. Kompyuterni zavisimizdan chiqarar ekan. Inechi qarasiz bolangiz o'ynayapti, "O, meni bolam zo'r hakir bo'lib qoldi." Yo'q, hakir emas siz bolangiz. O'sha bolangizdanchi menga bitta jadval tuzib berganda, maktabda o'qiyotgan hali nimani dinovnigini jadvalni chizib berdi endi, balodi ham bilmaydi u. U faqat o'yindagini biladi u. Sizni kompyuterdan bola zo'r o'ynayapti, tunni o'ynamas, qaramasdan bosadi meni o'g'lim kompyuterlar deydi. Siz bitta vazifani bering. Mana suratni qo'yib, tayiga hayit bayramingiz bilan deb yozib ber, bitta slayd tayyorlab berdingda, balodi ham bilmaydi bolangiz. Lekin olib bergansiz. Olib bergansiz. Nazorat qilinglar bolalar. Nazorat qilinglar. Ko'z ketadi. Asab ketadi. Sog'lik ketadi. Aql ketadi. Faqat zarar. Doktorlarda aytishga qaraganda, mayda yoshdagi bolalar kompyuterda 20 minut o'tirish kerak ekan. U ham har kuni emas. Kattaroq yoshga yetgan bolalar 1,5 soatgacha o'tirishi mumkin ekan. U ham har kuni emas. Bolani tabiatini buzilishiga eng katta sabab birodarlar ota. Bolasi kimlar bilan do'st bo'lib yuribdi? E'tibor bermagan ota. Bolasi ko'rayotgan kinolarni nazorat qilmagan, nimalarni yaxshi ko'r ekaniga e'tibor bermagan ota. Bolasini xonasiga parabolistik antennani o'rnatib berib, o'zini holiga tashab qo'ygan kim?
Ota, ayoli va qizlarini avrati ochiq holda yurganligini ko'rib indamagan kim? Ota, ayolini tinmasdan serial tayidan chiqmayotganligini ko'rib indamagan kim? Ota, o'g'lidir, qizidir, maktabiga yoki jamiyasiga qachon bordi, qachon qaytdi tekshirmayotgan kim? Otasi. Ota, maktabiga bolasini orqasidan borib qiziqishmagan, qiziqmayotgan o'qish haqida kim? Ota. Balog'at yetmagan bolasiga uyali telefonda qimmatini olib berib, internetlarga doimiy ulab qo'ygan kim? Ota. Internetni yuklab, xohlaganini ko'r deb qo'yib bergan kim? Ota. Televizor emas ekan o'zi. Kompyuter emas ekan. Telefon emas ekan, internet emas ekan, bolaning tabiatini anglatayotgan aslida. Nima ekan? Kim ekan? Otalar, qiyomatda javob berasizlar. Qiyomatda javob berasiz. Endi ota shunaqa bo'lgandan keyin bola qayoqdan axloqli bo'lsin? Qayoqdan odobli bo'lsin? Qayoqdan otasini haqqini rioya qiladigan bo'lsin? Aytinglar-chi, farzandlarimiz kiyimlarida kimga o'xshashga harakat qilyapti? Gapirayotgan so'zlarida kimlarga o'xshashga harakat qilyapti? Fikrlari, muomalalari, qiziqishlari, o'yinlari, g'amlari kimga taqlid qilyapti bolalarimiz? Qayoqdan olyapti bu narsalarni? Endi otalarda ham o'zi g'ami, o'yi, fikri, pul topish, mansab, hokazo dunyoda latalutasi bo'ladigan bo'lsa, bolasining ulfatlari bo'yiga bo'lsa, bolasining qizishi va qiziqishlari bo'yidaqa bo'ladigan bo'lsa, qayoqdan bolasi axloqli bo'lsin? G'arbga taqlid qilishlik hozirgi kunda shubhasiz islom ummatini boshiga kelgan katta balo bo'lib qoldi. Musulmonlar bir ruhiy bir mag'lubiyatga uchragandek bo'lib tuyulyapti. O'zlarini hech kim emas, qo'lidan hech narsa kelmaydigan bir ikkinchi sort odamda his qiladigan bo'lib qoldi. Nima uchun? Musulmonlar dunyoga nimalarni taqdim qilganligi, bu musulmon ummat dunyoni o'sib rivojlanishiga nimalarni berganligini bilmaganligi uchun, tarixini bilmaganligi uchun biz hech kim emasmiz deb ruhiy mag'lubiyatga uchrab turibdi. G'arbga taqlid qilishlik boshlandi. Koshkida bir ilm fanda, texnologiyada erishishlik bo'lganida, afsus, bu narsalarga qiziqmaydi. Faqat ularda turmush tarzini o'zi yuqtirishga harakat qiladi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta va yusallimu taslima." Alloh taolo aytadi: "Yo'q. Parvardigoringizga qasamki, to ular o'z o'rtalarida chiqqan kelishmovchiliklarda sizni hakam qilmagunlaricha va keyin siz chiqargan hukmdan dillarida hech qanday tanglik topmay, to'liq taslim bo'lmagunlaricha, bo'yinsunmagunlaricha zinhor mu'min bo'la olmaydilar." Qachon musulmon bo'lamiz komil? O'rtamizda muammo chiqqanda yechimni payg'ambar alayhissalomdan so'rasak. Payg'ambar alayhissalom chiqargan hukmga taslim bo'lsak va qalbimizda zarracha g'illig'ashlik qolmasa. Qaytarib aytaman. Oramizda chiqqan muammolarning yechimini payg'ambarimizdan so'rasak, payg'ambarimiz chiqargan hukmga rozi bo'lsak va qalbimizda tamomiy taslim bo'lib, g'illig'ashlik qolmaydigan bo'lsagina mu'min bo'lamiz. Hayotimizdagi muammolar yechimini kimdan o'rganyapmiz? Qaysi kiyim kiyish kerak? Qayerdan olyapmiz yigitlar? Ko'zimizni katta ochaylik. Xulosa, farzand otaning zaxirasi, onaning zaxirasi. Farzand ota-onani jannatga yetaklab oboradigan bir sabab asbob. Bu axloq haqidagi darslarimiz yana davom etadi. Mana shu darslardan ko'zlagan maqsadimiz nima edi? Ota-onalar mana shu darslarni eshitsin. Takror-takror eshitsin. Agar kerak bo'lsa, ayrim mulohazalarni yozib qo'ysin. Toki nimani qilish kerak-u, nimani qilmaslik kerak, o'zlariga bir aniqlab belgilab olsin. Ayrim o'rinda otalar qattiq qo'l bo'lishlik bolalarni axloqini yaxshi bo'lishiga sabablarning asosiysi dedi-da, haddan ortiq qattiq qo'llik qiladi. Arzimagan narsaga qattiq jazo. Mana shu jazodan qutulishligi uchun bola ba'zida yolg'on gapirishlikka majbur bo'lib qoladi. Aslida yolg'on gapirishni xohlamaydi bu bola ham, lekin boyaga aytganimizdek jazo uni
yolun gapirishlikka majbur qilib qo'yadi. Shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ushbu hadisi doim yodimizda turishligi kerak. Allimu va la tu'annifu. O'rgatinglar, qattiq qo'l bo'lmanglar. Ta'lim beringlar, zo'ravon bo'lmanglar. Chunki qattiq qo'llik hammaning qo'lidan keladi. Osonda san narsaga uraverasan, san narsaga so'kaverasan. Bu tarbiya uslubi emas. Ammo agar ota yoki ona fahm farosatli bo'ladigan bo'lsa, bolasiga rozgo'ylikgina insonni najotga yetaklashligini bildiradi. Bunaqa ota-ona agar bolasidan xato o'tsa, darrov jazolashlikka shoshilmaydi. Xatoni tushuntiradi, xatoligini, mumkinmasligini anglatadi, to'g'ri yo'lni ko'rsatadi, nasihat qiladi, uqtiradi. Chunki insonni bir ishni qilishligi yoki qilmasligi o'zini ichidan chiqsa, bu yaxshi. Ammo bir ishni qilish yoki qilmaslikka tashqi omil majbur qiladigan bo'lsa, bu yomon. Chunki boyaga majbur qiladigan tashqi omil yo'q bo'lgandan keyin, kalta yo'q bo'lgandan keyin bilgan ishini qilaveradi. Ammo agar o'zini ichidan mana shu narsani qiladigan bo'lsa yoki bir narsani qilmaydigan bo'lsa, bu doim bola bilan birga bo'ladi. Yosh bolalardagi yolg'onchilik, birodarlar, ayrim holatlarda murabbiylarga borib taqaladi yoki ota-onaga borib taqaladi. Tarbiya berganlar sabab yolg'onchi bo'lishiga yoki bo'lmasam ota-onasi sabab bo'ladi. Albatta qattiqqo'l bo'lishlik oson. Muallim bo'lishlik qiyin. Yumshoq bo'lish ham oson, qattiq bo'lish ham oson. Nima qiyin? Masalan, kechirim deysiz, xo'p deb qo'rasiz, yumshoq gapirasiz, muloyimsiz. Doim muloyim bo'lishlik oson. Va xuddi shunga o'xshagandek, doim qattiqqo'l bo'lishlik ham oson. Kishi bir vaqtda o'zida, bolasini qalbida o'ziga nisbatan ham haybatni paydo qilishi va shu vaqtning o'zida yumshoqlikni jamlashlik qiyin. Ham yumshoq bo'lish, ham qattiq bo'lish qiyin. Qattiq bo'lmangki oshiqcha sizdan noumid bo'lib ketmasin. Oshiqcha yumshoq bo'lib ketmang, taltayib ketmasin. Ham rag'batni, ham rahbatni qalbida his qilsin. Qo'rquv bo'lsin, umid bo'lsin. Chunki dinimiz birodarlar xuddi shu. Parvardigorimizning azobidan qo'rqib ibodat qilamiz. Rahmatidan umid qilib duo qilamiz. Bitta qanoti qushdi. Allohda azobidan bo'lgan qo'rquv bo'lsa, ikkinchi qanoti uni rahmatidan bo'lgan umid. Demak, xulosalaymiz. Qattiqqo'l bo'lish oson. Doim muloyim yumshoq bo'lishlik ham oson. Qiyini nimada? Qiyini ham bo'yiga qattiqqo'llikda, ham yumshoqlikda bir qila olishligingiz. Bolangiz sizni xayriyatingizdan, rahmatingizdan noumid ham bo'lmaydi, lekin jazoingizdan qo'rqib ham turadi. Tushunarli bo'ldimi formula? Demak, mana shu narsani agar o'zimizda jamla olsak, bu tarbiyani eng bir to'g'ri ko'rinishlardan bo'ladi. Agar birodarlar doim qattiqqo'l bo'laversangiz-chi, bu qiyin. Buni mevasi qanaqada? Buni mevasi achchiq. Ko'chadan keldingiz, bolalar o'zini qo'ygan joy topa olmay qoladi. Chunki kirdingiz, zahar chachasiz, kirdingiz, so'kasiz, kirdingiz, urasiz. Buni mevasi qanaqa bo'ladi? Bolalarda sizga nisbatan muhabbat qolmaydi qalbida. Siz ko'chaga chiqib ketsangiz, uyda bemalol nafas olishadi. Siz ko'chadan kirsangiz, yana uyga bulutlar keladi. Bunaqa oshiqcha qattiqqo'llikni mevasi qanaqa? Bolalar uyga sig'may qoladi. Otadan qo'rqadi. Ortani ko'chaga chiqib ketishligi bayram, ammo qaytib kelishligi esa momo guldirak, chaqmoq, qor yomg'ir. Demak, erkak kishi ko'chadan uyga kelgan paytda farzandlari bayramdek qabul qilsa otasini kelishligini, bu ota demak tarbiyada najot erishibdi. Ammo agar ko'chadan kirganingizda anadan keldi, bu endi mana qo'raylik deb turib bezillab qoladi yana ham. Endi bu degani bir yo'li yalp etirib ham bormang, bir yo'li shalp etirib ham bormang. Agar sen ko'chadan kelishingni oila a'zolaring bayramdek qabul qilmasalar, demak sen ota sifatida muvaffaqiyatga erishmabsan. Mana endi har kim o'zi haqida o'ylayapti hozir. Plonkani qaytaradi. Masalan, oxirgi haftada mana 7 kun ko'chadan uyga kelganimda qanday kutib olishdi meni. Har kim o'zi biladi. Har kim biz o'zimiz ham yosh bola bo'lib bizga qo'pol qattiq muomala qilganda hech qachon yaxshi ko'rgan emasmiz.
Kim yaxshi ko'rganmiz? Yumshoq gapirgan, muloyim bo'lganni yaxshi ko'rganmiz. Endi birodarlar, bu bolalarga Alloh taolo siz bilan bizni omonatdor qilib qo'ydi. Farzandlar siz bilan biz uchun Allohning bergan hadiyasi. Qiyomatda bular haqida hisob-kitob qilinamiz. Agar biz g'amini qilmasak, biz tashvishini qilmasak kim qiladi? Siz otasi bo'lib turib uni yolg'onchi bo'lmasligiga bir qattiq harakat qilmasangiz, maktabdagi o'qituvchisi qaysi biri yulgusin? Yoshligidan ro'zg'orlikka odatlantirishlik sizga kerak, otasingiz. Endi bog'cha opasi 20 ta boladan qaysi biri yulgusin? Sizga kerak. Sizga kerak. Demak, bolalardagi yolg'onchilikni sabablardan biri bu murabbiylar yoki ota-onalar. Shuning uchun tarbiya sohasida shug'ullanayotgan odamlar, muallimmi, bog'cha opasimi yoki bir boshqa bir tarbiyaga aloqador bo'lgan odamlar aniq ishonish kerak. Tarbiyalanayotgan bolalardagi hamma muammo muallimga borib taqaladi. Yoki ota-onaga borib taqaladi, yoki murabbiyga borib taqaladi. Agar o'qituvchi haddan tashqari yumshoq tabiatli bo'lsa, sinfda qanaqa o'tirish bo'ladi? Masalan, yumshoq tabiatli domlan darsida hech kim jim o'tirmaydi, hamma baqircha qirqiladi, to'polon qiladi. Bu ham xato. Endi oshcha qattiq qo'l bo'lsa-chi? Qarang, muloyimlik sinfda favzo, tartibsizlik bo'lishiga sabab bo'lyapti. Endi sinf tartibsiz bo'lib ketgandan keyin o'qituvchi nima qiladi endi? Qattiqlik qiladi. Endi mana shu o'rinda o'qituvchi bolalar shunaqa qilmasam to'polon qilish voratda deb turib, o'zini qattiq qo'lligini bolalarda to'poloniga to'ngamaslik kerak. Balki men o'zi noto'g'ri ish qilganligim uchun sinfimda bardak bo'lib ketyapti deyish kerak. Tushunarli bo'ldimi? Yana boyagi so'zimizni qaytaramiz. Bolalardagi ayrim nuqson kamchiliklar ota-onasiga borib taqaladi yoki muallim murabbiylarga borib taqaladi. Yosh bolani yolg'on gapirishga nima majbur qiladi o'zi? Jazodan qutulish uchun yolg'on gapiradi. Yoki o'ziga bir e'tiborni qaratishlik uchun yolg'on gapiradi. Yoki biron bir o'zini bir muammosi bo'lsa, shuni hal qilishlik uchun yolg'on gapiradi. Stress holatidan chiqishlik uchun. Stressda o'zbekchasi nima bo'ladi? Asabiylik. Tushkunchilik, tushkunch. Xullas o'shunaqa. Sizlar aytayotgandek, shu stressdan chiqib ketishlik uchun qiladi. Yoki bo'lmasam, atrofidagi unga salbiy ta'sir ko'rsatgan odamlar yoki holatlar sababli. La takun layinan fatu'assir va la qosiyan fatukassir. Qoidani qarang. Ortiq darajada muloyim bo'lma, taltaytirib yuborasan. Ortiqcha qattiq ham bo'lma, sindirib yuborasan. Demak, tarbiyadagi qiyin ishlardan bittasi farzandingiz sizdan ham hayiqishligi, ham sizni yaxshiligingizdan umidvor bo'lishligini o'zingizda jamlay olishligingiz. Chunki birodarlar, mana shu ikkita sifat bizda bo'lishligi kerak. Parvardigor olam azza va jalla siz bilan bizga qanday ibodat qilishligimizni o'rgatgan. Mana duo. Narju rahmatak va naqsha azabak. Parvardigor, seni rahmatingdan umid qilamiz, azobingdan qo'rqamiz. Robbingni yaxshi ko'rasanmi, robbingdan qo'rqasanmi? Degan savol bor. Nima deb javob berish kerak? Masalan, bir odamning gapiga quloq solasiz, yo undan qo'rqqaningizdan, yo uni yaxshi ko'rganingizdan. Qaysinisi to'g'ri? Ikkalasi ham to'g'ri. Robbimizni yaxshi ko'ramiz, rahmatidan umid qilamiz, azobidan qo'rqamiz. Farzandlarni biz bilan qilayotgan muomalasi ham mana shundan bir andoza olishlik kerak. Ham hayiqsin, ham yaxshi ko'rsin. Parvardigor azza va jalla, agar Robb uni uzoqda aytganini qilsak, bizga qanaqa izzat-ikrom ko'rsatishini yaxshi bilamiz. Va agar haddan oshib ketadigan bo'lsak, Alloh man qilgan ishlarga berilib ketadigan bo'lsak, qanday balolar boshimizga kelishligini ham yaxshi bilamiz. Shuning uchun musulmon odam hech kim ko'rmayotganda ham, hamma ko'rganda ham bir xil holatda tura oladi. Ota, muallim, biror bir korxona mudiri, boshlang'ich sinflarda o'qituvchisi, umuman boshqaruvchilikka aloqasi bo'lgan har bitta insonga aytiladigan so'z qattiq qo'l bo'lish oson. Yumshoq bo'lishlik oson, ikkalasini jamlashlik qiyin.
Birodarlar, mana endi o'g'irlik haqida so'z yuritamiz. Biz to'rtta holatda aytdik, shundan yolg'onchilikni ko'rib chiqdik. Birodarlar, o'g'irlik. Mana shu holat turli yurtlarda turlicha. İslomdan, iymondan, Allohdan bo'lgan qo'rquvdan uzoq bo'lgan, bu tushunchalardan uzoq bo'lgan xalqlarda bu o'g'irlikni ko'rinishi juda ham bir xunuk. Shubha yo'q. Har bitta yosh bola esini taniganidan boshlab, agar unga ota-onasi Alloh har bitta ishni ko'rib turishini tushuntirgan bo'lsa, har bitta qilingan ishga hisob-kitob borligi, har bitta aytilgan so'zga qiyomatda mukofot yoki jazo borligini bildirsa, albatta bunaqa bola o'g'irlikdan uzoq bo'ladi. Endi agar bolani o'z holiga tashlab qo'yiladigan bo'lsa, mana shu ma'nolar uni qalbiga kiritilmaydigan bo'lsa, mujrim va badbaxt kelanadi. Demak, bolalar esini taniganidan boshlab ularga Allohni tanishlik kerak. Har bitta qilayotgan ishini Alloh ko'rib turadi deb singdirishlik kerak. Bu ishing uchun javob berasan degan narsani bolalarning tabiatiga, bolalarning bir zehniga, ongiga kiritishligi kerak. Shundan keyin yaxshilik umid qilinadi. Endi albatta bu yerda o'tirganlar shu yoshlik paytida nimanidir nima qilgan, bir olib ketib qo'ygan. Bu yosh bolaning tabiatida bor narsa. Shayx Nabulsi aytadi, bundan 2 yil, 3 yil avval deydi, masjidga bir yosh yigit kelib qoldi. Bir balog'at yoshiga yetib qolgan. Ilm majlislarida nihoyatda bir serqatnov bo'lib qolgan. Undiga bir gapirilsa bir ko'zidan tinmay yosh oqqan. Ilm majlislarida o'tirar ekan, ilmga bo'lgan rag'bati ham ziyoda bo'lgan. Nihoyatda bir chiroyli ko'rinishlarga kelib qoldi. To'satdan yo'qolib qoldi bu bola. So'rab surishtirsam, qamoqda ekan. Sabab bir o'g'irlarda to'dasiga qo'shilib qolgan. Ana shu o'g'irlik qilishgan paytda shu to'da ko'chada ko'chani qarab turishlikka, haliga soqchilikka qo'yib qo'yilgan. Keyinchalik bu o'g'irlik bo'lgandan keyin bu o'g'irlar ushlanganda bu balani ham ismini aytishgan, natijada qamoqqa tushgan. Yomon ulfatlar birodarlar, juda ham xatarli narsa. Chunki siz bolasi ko'chaga chiqib ketdi, kim bilan muomala qilyapti, nima ish qilyapti bilmaysiz. Bolalarda qanaqa yomon sifat bo'lsa, sigaret chekish, yoki aroq ichish, yoki bir o'g'irlik, shunga o'xshagan yomon sifat bolada paydo bo'lgan bo'lsa, bilingki, ko'chadan yuqtirdi shu narsani. Avvalgi darslarimizda aytdik, bola 70% narsani ko'chadan oladi. Teng tushlaridan 30%ini o'zining ota-onasidan oladi. Shuning uchun otalar, farzandlaringiz kim bilan yurganligiga e'tibor qarating. Rozgo'ylik omonat. Yolg'onchilik xiyonat. As-sidqu amana val kadibu xiyana. Mashhur qissa, hamma eshitgan, o'rni kelganda takrorlaymiz. Umrini o'g'irlik bilan o'tkazgan odam ana shu o'g'irlik qilib yurib bir odamni o'ldirishiga ham sabab bo'ldi. Qotillik ham qildi. Tutishdi. Qotillik qilganligi uchun qatl qilinishligi kerak. Uni qatl qilishlik uchun hukmni ijro qilgan olib chiqishdi. Shunda oxirgi tilagi so'raldi. Onamni bir ko'ray dedi hali o'g'ri. Ma'qul talab, onasini ko'rgizib olib keldi. Onasi yoniga kelganda tilingizni chiqaring, tilingizdan bitta o'pib olay o'limimdan oldin dedi. Tilini chiqarganda shat tishlab tilini uzib yerga tashlab yubordi. Onasini tilini uzib tashladi. Nima dedi? لو لم يكن هذا اللسان مشجعا لي في الجرائم ما فقدت حياتي. Agar mana shu til meni gunoh ma'siyat qilishlikka shijoatlantirmaganida hayotimdan ajramagan bo'lardi. Bu nima qilganida bu? Bu tuxum o'g'irlaganida. Shu ko'chaga qadam bosib chiqib, qo'shinlikka kirib tuxum ko'tarib chiqqanida hayotida o'g'irlikni boshlaganida. Lekin bilmaydi o'g'irlik ekanligini bu bola. Bu bola kichkina, o'g'irlik nima, to'g'rilik nima bilmaydi, bilmay qilib keldi. Ona, alhamdulillah, bolam katta bo'lib, ko'chadan uyga rizq topib kelyapti. Keyinchalik bu tuxum tovuqqa aylandi, qo'yga aylandi, xullas katta-katta ishlarga aylandi. Kim boshladi bu ishga? Ona boshladi.
Agar shu til meni gunoh qilishlikka shijoatlantirmaganida men hayotimdan ajramas edim dedi. Agar yoshligida tushuntirib qo'yilganida bu narsa mumkin emasligi, haromligi shu ishga yana davom etib kirishib ketmas edi. Demak, rostgo'ylik omonat, yolg'onchilik xiyonat. Bu ona xiyonat qilgan edi bolasiga. Harom ishni yaxshi ish deb yolg'on gapirgan edi. Bolasini o'g'irlikka ona o'zi o'rgatdi. Shuning uchun o'zini bolasini kamiketigi bilan, ehtiyoji bilan ishi bo'lmagan ota. Nimang bor, nimang yo'q, nima kaming bor, birodan bir narsani tortib olmagin, bir narsani o'g'irlab kelmagin. Ota agar parvoz qilmaydigan bo'lsa, bola ko'chadan topib boradi shu ehtiyojini. Bolangizni qo'lida bir narsa ko'rdingiz. Siz pul berganingiz yo'q. Telefonmidi, ruchkamidi, kitobmidi, nima edi? Sizdan pul olgani yo'q bunga, lekin qo'lida turibdi. Qayerdan olding? So'rang, so'rang. Chunki katta gulxan ham nimadan boshlanadi? Kichkina uchqundan boshlanadi. Kichkinagina tikan birodarlar qo'lga kirsa, oyoqqa kirsa qon oqizadi, jonni og'ritadi. Shuning uchun nazorat qilishlik kerak bo'ladi. Fazilatlarning onalari rostgo'ylik va omonat. Fazilatlarning onalari rostgo'ylik va omonat. Mana as-sidqu manjat deyiladi arab tilida. Rostgo'ylik insonni najotga boshlaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalari mana hamilar yaxshi bilasizlar, Habashistonga hijrat qilishgan. Birinchi hijrat Habashistonga bo'lgan. Ja'far ibn Abi Talib va boshqa sahobalar. Quraysh mushriklari ularni Habashistondan olib kelishligi uchun ikkita Qurayshlik kishini jo'natadi. Ulardan bittasi Amr ibn al-As. Borib Najoshiyni, Habashistonning podshosini musulmonlarga qarshi qalbini qayirib, qaytarib olib kelishligi kerak. Shunda musulmonlar yig'ilishib Najoshiy savol so'rasa nima deymiz degan masalani hal qilishdi. Aytishdiki, as-sidqu manjat. Rostgo'ylik najotga olib boradi. Nima bo'lsa bo'lsin, to'g'risini aytamiz dedi. Shunda Najoshiy bu yerda Amr ibn al-As o'zining sherigi bilan bu yerda musulmonlar turibdi. Musulmonlar haqida, payg'ambar haqida, nima uchun hijrat qilib kelganligi haqida so'radi. Ja'far ibn Abi Talib aytdi. Ayyuhal malik, kunna qawman ahli jahiliyya. Na'budul asnam va na'til fawahish va nusiyul jiwar va ya'kulul qawiyyu minna dha'if va naqta'u rahm. Hatta ba'atha Allahu fina rajulan na'rifu amanatahu va sidqahu afafa. Ey podshoh, bizlar butlarga, sanamlarga ibodat qiladigan bir qavm edik. O'leksalarni yeridik. Fahsh, ma'siyat va fujurlarni qilar edik. Qarindoshchilik, qo'shnichilik aloqalarini uzar edik. Odamlarga aziyat yetkazar edik. Oralarimizda kuchlilar zaiflarga zulm qilar edi. Ya'ni johiliyat davrini bayon qilib berdi. Biz mana shunday holatda turganimizda Alloh bizga qavmimizning eng nasabli bo'lgan, sharafli bo'lgan kishilardan birini payg'ambar qilib yubordi. U zot bizga risolatni olib keldi. Biz u kishining rostgo'yligi, omonatdorligi, iffatli ekanini bilar edik. To'g'risini aytdi. Payg'ambarimiz bekarga Habashistonga hijrat qilinglar demagan edi. Chunki u yerda shunday podshoh borki, uni oldida hech kimga zulm qilinmaydi degan edi. Odil podshoh edi. Demak, fazilatlarning onasi rostgo'ylik va omonat. Kimda birodarlar, rostgo'ylik bo'lsa, omonatdorlik bo'lsa, bu kishi haqiqiy fazilat egasi. Axloqiy qoida. Shunga diqqat qilasizlar. Odamlarning mollariga xiyonat qilmaydigan kishi omonatdor bo'ladi. Odamlarning mollariga xiyonat qilmaydigan kishi omonatdor bo'ladi. Endi mana shu kishi odamlarning moliga xiyonat qilmagandek, ularning nomuslariga ham xiyonat qilmaydi. O'z-o'zidan qoida kelib chiqadi. Odamlarning mollariga xiyonat qilayotgan odam endi ularning nomuslariga ham xiyonat qiladi. Omonatdor odamchi bir ishda omonatdor bo'lib turib, ikkinchisida xiyonatkor bo'lmas ekan. Bu xulq ekan, bo'linmas ekan. Omonatdormi molda, demak boshqa ishda ham omonatdor. Birodar, mashg'ab omonat sizga birovga aytmang dedi.
Satıp koydu mu? Demek başka işte hem satadı bu adam. Demek hulk bölünmeydi. Hıyanatkar adam. Bu işte hem hıyanatkar, bu işte hem hıyanatkar. Ama amanatdar adam. Bu işte hem amanatdar, nerge işte hem amanatdar. Çünkü ballarımızı rozgöylikke, amanatlarını ada kılıçlikke, amanatadlik örgatçıyımız gereği bala. Mesela son kökü hareketi yapsız, ama üç yaptırın da buraya bir yedir ki karaptırın dediniz. Nargi adam bolası bile durdu. İçi de bir yiğidi yanına sabır. Dede ona ne vereyim neydi? Şu yerde adam bana ameli surette ders verişi mümkün. Bolam bu buradaki bu, bu haram bu. Eğer bunu abersem kıyamette cevap veremem dese bola şuna sana aladı. Çünkü ata kime yapmış kıyamette. Yani inlemezsem ha, inleme öyle var yepki. Kağazını suge taşap yedese bu yem ameli surette bir ders. Çünkü omonatdorlikni, rozgo'ylikni otalar o'zlari hayotida amaliy suratda ko'rsatib bersa, mingta masaladan yaxshi. Yosh boladagi o'g'irlik. Shariy qoida bor. La ma'siyata duna taklif. La ma'siyata duna taklif. Balog'atga yetmaguncha hech kimga gunoh yo'q. Nima degani bu? Balog'atga yetmagan bola qo'shnikidan tuxum o'g'irlab chiqsa, bu o'g'irlik emas hali. Chunki balog'atga yetmadi, shariat uni yelkasiga yuk qo'ymaydi. Bola o'g'irlik qiladi, lekin buni o'g'irlik ekanligini bilmaydi. Chunki o'g'irlik haqida umuman nimasi yo'q buni? Tushunchasi yo'q. Masalan, qarindoshining uyiga boradida, o'sha yerdagi bitta o'yinchoqni yaxshi ko'rib qolib, cho'ntagiga solib keladi. O'g'irlik qilib keldi bolasi. O'g'irlik nimaligini bilmaydi. Qattiq suratda so'kadi yoki qattiq uradi. Urush kerakmi shu balani? Hozir aytdik-ku, balog'atga yetmagan odamga gunoh yozilmaydi. Tushuntirishlik kerak edi. Otalarning yana bitta xatosi, bu qilgan ishini xato ekanligini tushuntirmagan, bildirmagan, lekin qilib qo'yganda xuddi bildirgandek jazo bergandek jazo beradi. Mumkin emas bu narsa deb o'rgatmagansan qildi. Bu seni aybing edi. Bu seni aybing edi. Shuning uchun jazolashlikka shoshilmaslik kerak, o'rgatmasdan, ta'lim bermasdan turib. Farzandlar siz bilan bizi vujudimizni davomi, biz o'lib go'rga borib yotganimizdan keyin bolalar bizga savob jo'natadigan solih inson bo'ladimi yoki boshqa bo'ladimi? Yo padaringa la'nat deb turib, bizga la'nat olib beradiganlardan bo'ladimi? Bizga kerak bu narsa. Qaytarib aytamiz. 5 mahal namoz o'qishlik uchun ozgina sabr kerak. Bir oy Ramazon ro'za tutish uchun ozgina sabr kerak, chunki bir oyda tugatdi. Haj uchun 3 kun amal. 3 kun sabr qilsangiz, ihromdan chiqasiz, oddiy yuraverasiz. Ammo bola tarbiyasi, birodarlar, juda ham uzoq vaqt talab qiladi. 15 yil, 20 yil ketadi tarbiya qilishlikka bo'ladi. Lekin agar mana shu ishni uddasidan o'tsiz, bilasizmi, mevasi qanaqa shirin bo'ladi. Bola 15 ga kirdi, 20 ga kirdi, bo'ldi, ishdan qutuldi dunyo ishdan. Otam jannatim eshigi, onam jannatim eshigi, bo'ladi men ehtiyot qilishim kerak. Dada siz ishlamay o'tiring, mana men o'zim topib kelib, ham yo'da qilaman dedi. Endi bunaqa meva totishligi uchun birodarlar 20 yil mehnat qilishlik kerak, 15 yil. Uzoq sabr kerak bo'ladi bizga. Urushga shoshilmaslik kerak bolani. Bola ham bu narsa seniki emas, bu ishin shariatga tushmaydi, yaxshi emas deb turib innalloha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha degan oyatni o'rgatishlik kerak edi. Alloh nima deganida? Omonatlarni egalariga topshiringlar. Alloh taolo buyuradi sizlarga shu narsani deyishlik kerak edi. Omonatni tushuntirasiz, ado qilishni tushuntirasiz. Wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Bir-biringlarni mollaringizni o'zaro harom yo'l bilan yemanglar deb o'rgatishlik kerak edi. Harom yo'l bilan yeyishlik qanaqa bo'ladi? Shundan keyin agar o'g'irlik qilsa, unda jazolash mumkin edi. Endi hech narsani o'rgatmasdan turiblar, tozalatib urib qolsangiz. Bolalarning orasida o'g'irlikni yoyilishligining sabablari. Bolangiz qo'lida bitta qalamni ko'rdingiz, pul olmagan, lekin turibdi. Qayerdan olding? Nima deydi? O'rtog'im berdi. Hammani bolasi bir xil gapiradi.
hammani bolasi bir xil javob beradi. Yoki ana bu ma'ruzada mutlaq shunaqa deyilgan. Yoki top oldi. Qarang, ko'chada yotar ekan ruchka. Yana har hafta yotar ekan ruchka deng. Har hafta top olar, ya har hafta o'rtog'i berar ekan. Eng ko'p aytiladigan javob oshnam berib turdi yoki top oldi. Endi bola agar o'g'irlab olgan bo'lsa sharmanda bo'lmasligi uchun tabiiy nima qiladi? O'zi o'g'irligi bitta gunoh edi. Endi yolg'onchiligi undan kattaroq ikkinchi gunoh, yolg'onga olib boryapti. Siz bu so'zni qabul qildingiz. O'tib ketdi. Bu qalamni topib oldimki, oshnam ber degan gapga ko'nmaslik kerak. Maktabiga borib, falonchi oshnasidan bir marta so'rab qo'ysangiz, qaytib shu ishini qilmaydi. Chunki biladi, otasi aniq surishtirib keladi maktabga. Aniq kelib xijolat qiladi. Demak, balani o'g'irlikka, yolg'onchilikka o'rgatadigan sabablardan bittasi otalarini beparvoligi. Otalarini beparvoligi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu qonun chiqardi. Sutga suv aralashtirib sotmanglar. Mashhur qissa. Umar ibn Xattob o'sha kechalarda birida Madina ko'chalarini aylanib yurar ekan, ena balani gaplashgan gapni eshitib qoldi qorong'ida. Onasi aytayapti: "Qizim, bugun sut oz bo'lib qoldi-da. Ozgina suv qo'shib yuboraylik." Ona shunaqa. Axir Amirul Mu'minin deyapti yonida turgan qizi. Umar ibn Xattob tashqarida eshitayapti. "Sutga suv qo'shmanglar" deb hukm chiqargan u. "Qizim, Umar qayoqda-yu, biz qayoqda?" dedi. "Ey onajon, Amirul Mu'minin ko'rmayotgan bo'lsa, Robbisi ko'rib turibdi-yu" dedi. Ana birodarlar. Inson bir ishni qiladi yoki bir ishni qilmay tark qiladi. Bir ishni qiladi yoki bir ishni tark qiladi. Shunday qilishligiga tashqi omil, sharoit majbur qiladi uni yoki o'zini ichidan chiqib turib shu narsani qiladi yoki qilmaydi. Ya'ni bir bola namoz o'qiydi. Dadasi urushligidan qo'rqib, bu tashqi omil. Yana bir bola namoz o'qiydi, o'zini ichidan chiqib. Ikkalasi ham o'qiyapti. Ammo qaysinisini namozi namoz? Qaysinisini namozi namoz? Ro'za tutadi bir odam. Alloh mendan rozi bo'ladi shu ishni qilsam deb turib, ichidan chiqib tutadi. Yana bitta odam uyat bo'lib qolmaydi deb tutadi. Demak, inson bir ishni qilishi yoki qilmasligiga tashqi omil sabab bo'ladi yoki o'zini ichidan bir sabab bo'ladi turtkisi. Albatta, insonni o'zini ichidan turtki bo'lishligi tashqi omil bo'lishligidan ko'ra afzalroq. Hozirgi kunda bo'ladigan qilinayotgan ishlarda basseynlar bor. Endi odamlarda tabiat har xil. Bu suvga tushib turib, ayrimlari bavul qilib yuborar ekan. Endi shu narsani oldini olishlik uchun maxsus suyuqlikni shu basseynga qo'shib yuborar ekan. Agar kimdir bavul qilsa, bavul bilan boyagi suyuqlik aralashib turib, shu bavul qilgan odam atrofida binafsharang bo'lib ketar ekan suv. Odamlarni basseynga tushganda bavul qilmasligiga majbur qiladigan tashqi omil. Endi shunaqa suv qo'shilmagan bo'lsa, bavulni qilaveradi. Tushuntira oladimi hozir aytmoqchi bo'lgan gapimni? Demak, o'zingizni ichingizdan chiqib, farzandingiz o'zini ichidan chiqib turib, bir gunohni qilmasligi, bir savobni qilishligi ming marta yaxshi. Sizdan qo'rqib turib qilganidan ko'ra. Mana shu g'arb mamlakatlarida kameralar borligi uchun narushena qilishmaydi yo'lda. Chunki ishtirob soladi. Agar svet o'chib qolsa-mi? Kameralar turganligi uchun o'g'irlik qilishmaydi. Agar svet o'chib qolsa-mi? Demak, ularni gunoh qilmaslikka kameralar, tashqi omillar sabab bo'lyapti, majbur qilib turibdi. G'arbiy hayot, iymonsiz hayot xuddi shunaqa hammasi. Jazodan qo'rqib turib to'xtaydi. Agar o'ziga qolsa qilar edi. Endi iymoniy hayotchi. Kamera bo'lmasa ham qilmaydi bu ishni. Odamlarni yo'lda sekinroq yurishlik uchun hukumat radar qo'yib qo'ygan. Endi shu radarni oldashlik uchun odamlar antiradar olib qo'yadi mashinasiga. Yana shu hukumat kishilari antiradarni o'chiradi-yu, yana bir narsa o'ylab topadi. Ya'ni Allohdan qo'rqqan odamga radar, antiradarni keragi yo'q, birodarlar. Demak, farzandlarimizni bir ishni qilish yoki qilmasligi
qilmasligi, ya'ni savobli ishni qilib gunohdan tejishligi o'zini ichidan chiqadigan bo'lsa nur ustiga nur. Agar sizdan qo'rqqanligi uchun, odamlardan xijolat bo'lganligi uchun bir ishni qilib yoki qilmayotgan bo'lsa, bu yaxshi narsa emas. Chunki ichki omil insonni bir ishni qilishiga turtadigan. Ichki turtki nima edi? Alloh hamma narsani ko'rib turadi, bilib turadi, farishtalar yozib turadi, qiyomat kunida hisob-kitob bor degan narsa edi. Agar bir insonda shu narsa turgan bo'lsa, bu odam xiyonat qilmaydi, o'g'irlik qilmaydi. Haqiqiy mu'min Alloh taolodan qalbi bilan ham, tashqaridagi a'zolari bilan ham qo'rqadi. Haqiqiy mu'min odamlar ko'rib turganini ham Allohdan qo'rqadi. Hech kim ko'rmayotganini ham Allohdan qo'rqadi. Haqiqiy mu'min saratondan o'zi tutadi. Tomoqlari qaqrab ketadi. Uyli ishiga kiradi. Uyda hech kim bo'lmaydi. Xaladanidagi muzdek suvni ko'radi. Qarab turib ichmaydi. Kamera yo'q. Biroq bilmaydi. Uni nima to'siyapti suv ichishdan? Iymoni. Ichib qo'yibdi, chiqib ro'zaman desa bo'lardi. Shuning uchun birodarlar, bolalarimizni ichiga ekaylik mana shu pokiz urug'da. Ichidan bo'lsin bu narsa. Abdulloh ibn Dinor aytadi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan birga Makkaga qarab chiqdim. Yo'lda ketarkanmiz, qo'ylarda haydab yurgan bir cho'pon tog'dan tushib keldi. Umar ibn Xattob xalifa. Cho'pon bilmayapti xalifa ekanligini. Sinamoqchi bo'lib, "O qo'ylaringdan bittasini sotmaysanmi menga?" "Qo'ylar meniki emas," dedi. "Men mamlukman," dedi. Ya'ni qul, xo'jayinning quli, xo'jayinning qo'yini boqib yuribdi. Egasiga o'lib qoldi deysan, yo bo'ri yeb ketdi deysan, dedi. "Boya qul nima dedi?" "Mana puli," dedi Umar ibn Xattob. "Pulini ol, o'lib ketdi, o'lib qoldi deysan yo bo'ri yeb ketdi deysan, mana puli," dedi. Haliga cho'pon aytdi, "Vallohi menga pul juda ham zarur," dedi. "Qo'ylar egasi meni rost yo'q deb biladi," dedi. "Agar bo'ri yeb ketdi yo o'ldi desam menga ishonadi," dedi. "Lekin Allohchi," dedi. Bu kim musofir ketadi. Kim ko'rib o'tiribdi buni? Allohchi dedi. Xalifa bu oddiy cho'ponning so'zini eshitib turib yig'ladi. Shu cho'pon bilan erchi borib, sayyididan sotib olib ozod qilib yubordi. So'ngra aytdiki, "Shu so'z," dedi, "Allohchi degan so'z seni dunyoda ozod qildi qulchilikdan. Endi mana shu so'zing seni oxiratda jahannamdan ozod qilishdan umid qilaman." Demak, birodarlar, farzandlarimizning qalbiga Allohdan bo'lgan qo'rquv, gunoh ma'siyatdan tejishlik kerak degan narsa o'zini qalbida bo'lishligiga harakat qilaylik. Chunki siz ko'rmayotgan paytda ham xotirjam bo'lasiz, borasiz. Birodarlar, bu cho'pon Allohchi deganida dinda aslini gapirdi. Bu odam mana shu paytda haqiqiy faqih, haqiqiy olim, haqiqiy dindor edi. Ehtimol Qur'onni yodlamagandir to'liq. Ehtimol fiqh ilmlarini bilmas, lekin eng muhim narsani bilibdi bu odam. Allohchi edi. Allohdan oldi emanmi? Demak, din nima ekan? Odamlar orasida bo'lganda ham, yolg'iz bo'lganda ham, tilimiz bilan ham, qalbimiz bilan ham, qo'limiz bilan ham Allohdan qo'rqishimiz. Kishi yolg'iz qolganda uni gunohdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, Alloh taolo bunaqa bandani amaliga qaramaydi. Kishi yolg'iz qolganda ham uni gunohdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, Alloh bunaqa bandani amallariga qaramaydi. Shuning uchun biz o'zimizni, bolalarimizni Alloh ko'rib turibdi degan so'zga odatlantiraylik. Haqiqiy mu'min birodarlar, kuzatuvchi bo'lganda ham, kuzatuvchi bo'lmaganda ham ishini zo'r bajaradi. Zimmasidagi vojib bo'lgan amalni bajarishlikda bironta bir nazoratchilik keragi yo'q. Chunki har bitta ishni Alloh taolo ko'rib bilib turadi degan e'tiqodda turadi. Alloh subhanahu va taolo farzandlarimizning qalbiga va o'zimizning qalbimizga mana shunday bir Allohchi degan e'tiqodda, fikrda joylagan solih bandalardan qatoriga qo'shgan bo'lsin. Bolalarda uchraydigan yana bir yomon sifat uyat, behayo so'zlarni gapirishi va so'kinishligi. Achchiq bo'lsa ham aytish kerak, ko'proq yosh bolani so'kinishlikka va behayo so'zlarni gapirishligiga sabab otasi. Jahl ustida, g'azabi kelganda, shu peli kelib turganda bir behayo so'zni gapiradi,
hazillashib, g'azabdanmi, boshqa sabab bilan bolani qalbiga o'rnashib qoladi. Yosh bola o'zi dinni so'kishi mumkinmi? Avratlarni tilga olib gapirib, haqorat qilishi mumkinmi? Mumkin. Agar uyida shu narsani ko'rsa, shu narsani eshitsa. Qush demak bolani tilini yomon fahsh so'zlarga odatlanishiga birinchi sabab, birinchi navbatda otasi sabab bo'ladi yoki yosh katta akalari sabab bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam betob bo'lib istimalab yotganlarida istimani la'natlagan. Shunda payg'ambarimiz istimani la'natlamasligini buyurgan qiziga. Hatto istimani la'natlamasligini. Musulmon odam la'nat o'quvchi bo'lmaydi. Endi ota bir ishda so'kinib tursa, eni ham shu og'ziga kelgan so'z bilan bir ishda qarg'ab tursa, o'g'ildir, qizdir bu narsani albatta o'ziga nima qiladi? Yuqtiradi. Tilni tarbiya qilishdagi birinchi uslub ota-onalar farzandlarida oldida gapirayotgan gaplarini terib gapirishligi, o'ylab gapirishligi. Endi to'g'ri, har bitta narsani o'zini ati bilan aytish kerak. Ammo siz aytayotgan so'z ozgina bir behayo yoki so'z bo'lsa yoki noqulay bo'lsa eshitishlikka o'rniga boshqa so'z ishlatish mumkin. Masalan, akang qayerda desa, hojatxonada demasdan nima deyish mumkin? To'g'rot qilyapti deyish mumkin. Maktabga nimaga akang kelmayapti desa, ichib o'tib hojatxonadan chiqqanda o'tiribdi emas. Akam shunday tobi qochib qoluvdi deb qo'yish mumkin. Ha, hamma narsani atirlatish kerak, ammo sinonimlarni ishlatish mumkin. Demak, ota-ona mana shu narsaga e'tibor berishlik kerak bo'ladi. Qur'onning, birodarlar, avvali va oxiri odob. Qur'onning avvali va oxiri hayo. Shariatda sharm yo'q. Ayrim odamlar mana shu qoidani, mana shu so'zni noto'g'ri tushunadida, og'ziga kelgan so'zni gapiraveradi. Bu payg'ambarimizning sunnatiga xilof, mumkin emas. Qur'onni avvali ham, oxiri ham odob, hayo. Endi shariatda sharm yo'qgan so'zga kelsak, bu fiqhiy masalalarni so'rashlikda hayo qilmaslik kerak deb tushuniladi. Masalan, bir odam o'zini ichki kiyimida bir oq narsani ko'rib qolsa suyuqlaydi. Yani buni uyatda endi so'rashlik deb turib g'usl qilaversa. G'usl qilaversa. Agar so'rasa aytar domla, bu mazi, bu mani emas. Bundan tahorat qilinsa bo'ladi deb tushuntirardi. Va shariat unga buyurmagan doimiy g'usldan uni nima qilib qo'yardi? To'sib qo'yardi. Shariatda sharm yo'q degan so'zga kelsak, shariatda sharm yo'q. Fiqhiy masalalarni so'rab o'rganishlikda hayo qilinmaydi degani. So'kinish, uyat, behayo so'zlarni aytilishini ayrim sabablari. Birinchi sababi aytdik, ota-ona yoki aka-uka. Yana unga ta'lim berayotgan murabbiyni o'zi ham. Agar ta'lim berayotgan murabbiy o'zi so'kinadigan fahosh bo'lsa, faq so'zlarda tinmay aytadigan bo'lsa, yana bitta sababi betarbiya bolalarga qo'shilib qolganligi. Ayrim ota-ona so'kinmas. Ayrim ota-ona bunaqa behayo so'zlarni gapirmas, lekin bola qayerdan o'rgandi desa, bu sir emas. Demak, ko'chadagi betarbiya bolalardan o'rgan, shu bilan do'st bo'lganligini, kimlar bilan do'st bo'lib yurganligini qarab qo'yli farzandlarimiz. Otani haqiqiy qadr qiymati uni farzandlari bilan o'lchanadi. Onani haqiqiy qadr qiymati uning farzandlari bilan o'lchanadi. Bir ayol bo'lishi mumkin, juda bir katta bir jamiyani oliygohda, universitetda tugatdi degan qo'lida diplomi bo'lishi mumkin, ammo agar bolalari betarbiya tashlab qo'yilgan bo'lsa, behayo so'zlarni gapirayotgan bo'lsa, axloqsiz bo'lsa, bu ayol johila deyiladi. Avvalgi asrlardagi mo'mina onalar, mo'mina ayollarda qanaqa bo'lganligi ko'pchiligimizga ma'lum. Bu ayollardachi ko'pchiligi unaqa siz bilan biz aytadiganchalik ilmli bo'lgan emas. Lekin bolasini tarbiyasiga juda bir qattiq e'tibor bergan. Shuning uchun bolasi onasi uchun diplom bo'lgan. Shunday farzandni boqqan onasini Alloh rahmat qilsin deb duo qilinadi. Shunday farzandni dunyoga keltirgan ota-onasini Alloh mag'firat qilsin deb duo qilinadi. Otangga rahmat. Boqqan onangga rahmat deydi. Demak, farzand otaning diplomi.
Farzand onaning diplomi. Diplomam haqqi. Bu mavzuga tegishli payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalari ko'p. Kishi bahs qiladi. Suhbatlashadi, tortishadi, fikrini himoya qiladi, o'zini fikri balandligini, to'g'riligini isbotlamoqchi bo'ladi. Kishi ro'parasida turgan kishini hurmat qilishligi kerak bo'ladi. Sibabul muslimi fusuqun va qitaluhu kufrun degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Musulmonni so'kinishligi fosiqlik, urushligi kofirlik. Hozirda odamlar tabiati aynan shunday bo'lib ketganki, birov bilan ozgina bahs qilib qolsa, ozgina tortishib qolsa, bir pasda haqorat qilishga o'tadi. Sen aqling yetmaydi hech narsaga. Sen o'zi bu narsani bilasanmi o'zi? Darrov til bilan ozor, aziyat, tana yetkazishlikka kiradi. Mana shu narsa sibob deyiladi. So'kinishlik deyiladi. So'kinishlik degani hid deb turib hali biz bilgan so'kinish emas. Sen hech narsaga aqling yetmaydi, farosati yo'q odamsan sen. Mana qilsan deyaptim, shu ham so'kinishlik bo'ladi. Modomiki siz gapirayotgan gapdan ham suhbatingiz ozor chekyaptimi? Demak, bu so'kinishlik deyiladi. Ammo iymonlik, tarbiyalik, axloqli kishi 10 soat bahs qilishi mumkin siz bilan. Lekin biron marta ziddingizni og'ritadigan so'zni gapirmaydi. Birodarlar, bunaqa odobni qayerdan olamiz? Albatta Qur'ondan olamiz. Albatta Qur'ondan olamiz. Astag'idu billah. Qul la tus'aluna amma ajramna va la nus'alu amma ta'malun. Payg'ambarimizga Alloh taolo aytibdi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mushriklarga ayting. Sizlar bizlar qilgan gunoh to'g'risida mas'ul bo'lmassizlar. Va bizlar sizlar qilayotgan amallar to'g'risida mas'ul bo'lmasmiz. Bizni qilayotgan gunohimizga sizlar javob bermaysizlar. Subhanalloh, payg'ambar birodarlar mujrim bo'lishi mumkin emas. Ammo bu Qur'on uslubi. Kofir bo'lgan, fosiq bo'lgan payg'ambariga qarshi chiqib turgan mana shuning eng razil odamlarga ham chiroyli nutq qilinyapti birodarlar. Yer yuzidagi qaysi musulmon hozirgi kunda Musa alayhissalomdan yaxshiroq? Yer yuzidagi qaysi fosiq Fir'avndan yomonroq? Yo'q, Fir'avn ana robbukumul a'la degan. Dunyodagi eng yaxshi o'sha paytdagi eng yaxshi odam bo'lgan Musa alayhissalomni o'sha davrdagi eng rasvo odam Fir'avnni oldiga yuborganda Alloh taolo qulu lahu qawlan layyina, unga muloyim gapiringlar degan. Tushunarlimi? Ana robbukumul a'la degan eng yer yuzi ko'rgan katta zolimga yumshoq gapiringlar degan. Demak, so'kinib gapirishlik musulmon odamga yarashadigan sifatlardan biri. Va inna au iyyakum la'ala huda au fi dalalin mubin. Qarang yana bahsda. Shak shubhasiz yo bizlar yoki sizlar aniq hidoyat ustida yoki ochiq zalolatdadir. Kim hidoyatdaligi aniq, kim zalolatdaligi aniq, lekin Muhammad alayhissalom nima deyapti? Yo sizlar yo biz zalolatda yoki hidoyatda. Bu qanaqa uslub? Bu qanaqa odob birodarlar? Kofirlar bilan Muhammad alayhissalom bahs qilganda lutf bilan gapiryapti. Tilimizga hushyor bo'laylik. Ikkinchi tarafni bahs qilayotgan so'kmaslik kerak. Chunki musulmonning so'kinishligi fosiqlik. Mana Yusuf alayhissalom qissasiga qaytamiz. Yusuf alayhissalom akalari yosh bolalik paytida quduqqa borib tashlashdi. Qatl qilishlikni qasd qilib tashlashdi. Bular jahl usti qilib qo'yishmadi bu ishni. Rejalashtirib, maslahat bilan tashlashdi. Keyin Yusuf alayhissalom qul bo'lib sotilib ketdi. 22 yil deganda ota-onasi Misrga keldi. Yusuf alayhissalom vazir bo'lib turgan paytda. Keyin Misrga kirib, Yusufning saroyiga kelganlaridan so'ng u ota-onasini o'zining taxtiga chiqardi. Va ularni ota-onasi, og'a-inilari ular Yusufga sajda qilgan holda yiqildilar. U dedi: "Ey otajon, mana shu ilgari ko'rgan tushimning ta'biridir. Parvardigorim uni rost qildi. Tushida 11 ta yulduz, oy va quyosh sajda qilganligini ko'rgan edi. Bundan 22 yil burun. Mana shu tushini ta'birini aytayapti. Mana 11 ta akasi sajda qildi, otasi, onasi sajda qildi.
bu o'sha hurmat sajdasi va ibodat sajdasi emas. Dar haqiqat u zot menga buyuk in'om qildi, meni zindondan chiqardi. Shayton men bilan og'a inalarim orasini buzib, ig'vo qilganidan keyin mana sizlarni cho'li sahrodan keltirdi. Albatta Parvardigorim o'zi xohlagan narsani sezdirmay amalga oshirguvchi zotdir. Albatta uning o'zigina bilim va hikmat sohibidir. Hozir Yusuf alayhissalom akalarini xohlaganda qilib ma'lumot qilishlikka haqqi bor. 100% haq. So'kishligi ham mumkin, ma'lumot qilishi ham mumkin. Akalari bo'ynini egib turibdi. Tan olib turibdi. Lekin qanaqa axloq bu? Bir og'iz akalarini ma'lumot qilmadi. Aksincha, akalari qilgan xatoni kimga to'ngadi? Shaytonga to'ngadi. Siz shunaqa bir ayb ish qilib qo'ygan paytingizda birodaringiz kechirib, ayb sizdan emas og'ayni. Mana sharoitlardan kelib chiqib turib shu narsani gapirdingiz desa, bilasizmi qanaqa yaxshi ko'rasiz bu og'ayningizni? O'zi aniq sizda ayb. Bizda unaqa bo'lmaganda birodarlar, bo'lmagan, u bo'lmaydi. Chunki haliga 3 kun 4 kun mana shu tishlab turgan zaharimizni otib olishimiz kerak, uni yayraymiz. Birodarlar, gapirib, so'kib, malomat qilib, yerga urib mazza qilishlik bir kilo bo'lsa, huzuri. Innamasdan Alloh shuni kechirib, birodar, sizdan hech narsa o'tgani yo'q, deb qo'yishlik 10 kilo. Ana xulq, ana axloq. Muhammad sallallohu alayhi vasallam totib ko'rgan buni. Va siz bilan bizga ta'lim bergan. Abu Sufyonni kechirdimi? Ikrimani kechirdimi? Safvon ibn Umayyani kechirdimi? Suhayl ibn Amrni kechirdimi? Hammasini kechirdi. Va ular payg'ambarimizni otasidan ham bolasidan ham ko'proq yaxshi ko'rishiga sabab bo'ldi mana shu avf qilishligi. Odam ota-onasiga la'nat olib bermaslik uchun yomon ishlardan o'zini ehtiyot qilishligi kerak. Farzandlar otalarini, onalarini boshqalar so'kmasligi uchun yomon ishlarni qilmasligi kerak. Alam qiladi-da, 9 oy ko'tarib yurib, qiynalib, o'lim bilan olishib tug'ib, 2 yil emizib katta qilgan onani darroq so'kishadi. Sen o'g'il bola, qiz bola nojoy ish qilayotgan paytingda seni so'kmayapti, onangni so'kyapti. Shuning uchun agar o'g'il bola bo'lsang, onangga so'kish olib berganingdan ko'ra Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Buxoriy keltirgan hadisda, inna min akbaril kaba'iri an yal'ana rajulu validayhi. Kishi o'zining ota-onasini la'natlashi eng katta gunohlardan dedi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ya Rasululloh, kishi o'zini ota-onasini qanday qilib la'natlaydi? Yasubbur rajulu aba rajuli fayasubbu abahu va yasubbu ummahu. Bir kishi dedi payg'ambarimiz, boshqa bir kishini otasini so'kadi. Bas bu ham buning otasini yoki onasini so'kadi. Shu o'zini ota-onasini la'natlashligi bo'ladi. Va mana shu eng katta gunohlardan deyapti. Birodi onasini so'kmang, birodi otasini so'kmang. Aks holda sizni ham xuddi shunday qilib so'kadida, o'zingizni otangizni, o'zingizni onangizni la'natlagan bo'lasiz. Katta gunohlardan bittasini qilgan bo'lasiz. Demak, odam odamlarga yomonlik qilib, o'zini ota-onasiga la'nat qarg'ish olib beradi. Og'zimizdan chiqayotgan gapga juda hushyor bo'lishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Termiziydan keltirilgan hadis, Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan. Inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati la yara biha ba'san yahwi biha 70 kharifan fi an-nar. Albatta bir kishi bir so'zni aytadi. Shu so'zini hech narsa emasda o'ylaydi. Oddiy bir gap. Ammo mana shu so'zi sababli jahannamga 70 yilga sho'ng'iydi. 70 yilga qulaydi. Kishining qadr-qiymati ilmi, axloqi bilan o'lchanadi. Tashqi ko'rinishi va shakli bilan emas. Qaytaramiz. Kishining qadr-qiymati ilmi, axloqi bilan o'lchanadi. Tashqi ko'rinishi shakli bilan emas. Hozirgi beriladigan g'arb tushunchalarida faqat shaklga targ'ib qilinadi, to'g'rimi yigitlar? Kollejda o'qiganlarning ichida bo'y baland sportsmen kachoga avtoritet, me'adagi ashka taqib aloch bo'lgani botanik. Qarang, xulqlik,
Zihinlik, ilimlik bo'layotgan bola avtoritet emas. Kim avtoritet? Boyaga muskulu var, lekin kallası yok. Bularni berayotgan tushunchasi xuddi shunaqa. Kishini haqiqiy qadr qiymati ilmi bilan, axloqi bilan, dini bilan bo'ladi. Tashqi ko'rinishi shakl bilan emas. Dengizga 10 mashina najosat olib borib tashlasangiz, dengizda bir qismigina najosat bo'ladi. Hammasi emas. To'g'rimi? Yana bir oy, ikki oy o'tgandan keyin hali najosat suv tagiga cho'kadi-da, suv o'zini tozalab oladi. Ammo insonning og'zidan shunday so'z chiqadiki, agar dengizga bittasi aralashtirilsa shunaqa so'zdan, dengizda hamma suvni buzib yuboradi. An Aisha radhiyallohu anha qolat, qultu lin-nabiy sallallohu alayhi va sallam hasbuka min safiyata kaza va kaza va ghayra musaddadin ta'ni qasiratan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Oisha onamiz Safiyani undayligi, bundayligi o'zi kifoya qiladi dedi. Ya'ni pakanaligini aytdi. Pakana dedi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri la mazajathu." Siz bitta kalimani aytdingizki, agar u dengiz suviga aralashtirib yuborilsa, ta'mi yoki hidi o'zgarib ketardi dedi. Bitta g'ibat aralashtirsa, dengiz suvi o'zgarib ketar ekan. Yana bu pakana degan so'z tuhmatmasdi. Haqiqatan pakana edi. Ammo shu gapni eshitsa, boyagi Sofiya xafa bo'lar edi. G'ibat nima edi? Bir odam haqida gapirasiz, shu so'zingizni odam eshitsa xafa bo'ladi, garchi haqiqat bo'lsa ham. Ona oq, mo qora, mo uzun, mo semiz. Shu gapni eshitsa xafa bo'ladimi? Demak, shu g'ibat. 10 mashina axlatdan og'ir olyapti, birodarlar. Og'zimizdan chiqayotgan so'zga juda. Agarchi bolalarimizga g'ibatda nimaligini tushuntirib qo'yib turib, sanab turdi-endi. Kechki payt aytasan, necha marta g'ibat qilganimni deb. Bir o'tirishda o'zi bir 10 ta bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zamonlarda bir badboy hit keldi deb rivoyat qilinadi kitoblarda. Sas hit keldi. O falon joyda munofiqlar yoki yahudlar bizni g'ibat qilishdi dedi. Shuni hidi ketdi. Endi biz zamonimizda nimaga g'ibat tiydi, biz bilmaymiz desa, biz g'ibatsiz havoda olganmizmi o'zi bir amatda majlislarimizda degan savolni berishimiz kerak. Ota-onani gapirayotgan so'zlari, ota-onani har birta qilayotgan fe'li bolalarga yuqadi birodarlar. Faraz qiling, bir qiz maktabda o'qiydi. Alloh taolo zehnli qilgan, husni ko'p ham chiroyli emas. Yoki aksincha, husnli lekin yaxshi zehni joyida emas. Hammamizda kamchilik bor birodarlar. Beay parvardigor. Endi atrofidagi betarbiya qizlar yig'ilib olishib, mana shu narsa uchun g'ibat qiladi, mana shu narsasini muhokama qiladi. Shuning uchun birodarlar, oramizda ko'payib ketdi shunaqa bir kasallik. Bolalarimiz ko'ryapti, eshityapti. Bolalarga bergan amaliy dars hech qachon esdan chiqmaydi. Bolalarga berilgan amaliy dars 10 marta masala qiling, lekin o'zingiz g'ibat qilib turing bu yerda. Bu gapingizga foydasi bo'lmaydi. Chunki inson o'zini shakliga hukmron emas. O'zini fe'liga, aytayotgan so'ziga, axloqiga hukmron. O'zini ixtiyorida bo'lmagan narsaga uni ayblab bo'lmaydi. Shuning uchun payg'ambarimiz aytadilar: "Allohumma kama hassanta xalqi fahassin xuluqi." Parvardigor, yaralishimni, shaklimni qanday chiroyli qilgan bo'lsang, xulqimni ham shunday chiroyli qilgin. Birodalar, Ato ibn Abi Raboh kim edi? Tobiinlarning eng ulug'i edi. Qora quldan chiqqan kishi edi. Habash edi, ko'rimsiz edi, xunuk edi. Lekin Sulaymon ibn Abdul Malikdek Umaviylarning ulug' xalifalari tiz cho'kib oldida, xuddi talaba ustozining oldida o'tirgandek odob bilan o'tirgan. Ularda qadr qiymati ilmi bilan taqvosi bo'lgan. Hozirgi davrdagi odamlarda birini ikkinchisiga beradigan bahosi boshqa narsa bilan. Inson boshqalardan o'zini afzalligini shakli va tashqi ko'rinishida bilmasligi kerak. Qaytaraman. Inson boshqalardan o'zining afzalligini shakl va tashqi ko'rinishida bilmasligi kerak. Balki uni boshqalardan afzalligi axloqida va dindorligida bo'ladi. Odamlar mana shu narsa bilan ovora bo'lishligi kerak. Ayollar orasidan shunday bo'lishligi kerak. Ayollar qachon to'plansa, palonchining kiygan kiyimi, solgan uyi, solgan dasturxonini
muhokama qilishadi. Birovni aybini, boshqasini g'ibatini qilishadi. Endi shu ayollarni majlislarda ham falonchi manaqa taqvodor ayol, falonchi Qur'on yodlagan, farzandlar manaqa bir ilmli qilib tarbiya qilgan deb turib, mana shu narsalarni gapirsa, shu ham akalar modaga kiradi. Doim bu latalutayu dunyoda matosi emas, oxirat haqida ham gapirsin ayollar. Alloh taolo kimga farzand bergan bo'lsa, unga marhamat ko'rsatibdi. Chunki o'lib ketganidan keyin ham orqasidan savob jo'natadigan odamni beribdi Alloh taolo unga. Agar tarbiya qilsa. Agar farzandingizni yaxshi tarbiya qilgan bo'lsangiz, o'lib ketganingizdan keyin ham orqasidan savob borib turadi. Birodarlar, otalik, onalik katta mas'uliyat. Ota yoki ona farzandini saodati bilan saodatli bo'ladi. Farzandini shaqovati bilan shaqovatli bo'ladi. Kishi farzandiga zo'r tarbiya berib turib, shu sababli jannatga kirib ketishi mumkin. Shuning uchun birodarlar, diqqat qilinglar, yelkamizdagi mas'uliyat og'ir, qiyomatda javob beramiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu so'z til haqida gapirilgan aytilgan hadislarda shunday marhamat qiladi, Muoz ibn Jabaldan katta hadis. Muoz ibn Jabal payg'ambarimizga aytdiki: "Yo Rasululloh, akhbirni bi amalin yudkhiluni al-jannata va yub'iduni minan nar." Menga shunday bir amalni aytingki, u meni jannatga kiritib, do'zaxdan uzoqlashtirsin dedi. Bitta amalni ayting, jannatga yaqinlashtirsin, do'zaxdan uzoqlashtirsin. Qol laqad sa'alta aziman. Sen ulkan narsa haqida so'rading. Lekin Alloh oson qilgan kishiga bu ish oson bo'ladi. Allohga shirk keltirmaysan, namoz o'qiysan, roza tutasan, haj qilasan, 8 ta amalni sanadi. So'ngra aytdilarki, mana shularda hammasini o'zida jamlagan bitta amalni aytaymi dedi. Eng shariatda qiyin bo'lgan, eng muhim bo'lgan 8 ta amalni sanab turib, endi shularga barobar bo'ladigan bitta amalni aytaymi dedi. Ha dedi. Mana buni tiygin deb payg'ambarimiz tilini ushladi. Inson tilini tiysa, mana shu 8 ta amalni qilganda savobiga ega bo'ladi. Yo Rasululloh, ha nima, biz gapirgan gaplarimizga ham javobgar bo'lamizmi hali dedi. Rasululloh aytdilar: "Sakilatga ummuk. Seni yo'qlab onang yig'lasin. Axir odamlarning yuzlari bilan do'zoxga qulatadigan narsa tillarining hosilasi, tillarining mevasi emasmi?" dedi. Imomi Tirmiziyda. Shuning uchun musulmon odamni tilidan chiqayotgan so'zi birodarlar, osmon suvidan pokizaroq bo'ladi. Kalom, so'z o'zi yaxshi bo'ladi yoki yomon amal bo'ladi. Musulmon odamda hazilida ham yolg'on bo'lmaydi. Hazilida ham ozor aziyat bo'lmaydi. Shuning odamlar bor, nima desang, er xotin o'rtasida bo'ladigan xos muammoga buraveradi gapingni. Nima desang, o'sha to'shakka buraveradi. Yana buni bunaqa bir hazilga doim xaridorlar tayyor turadi. Kulaveradi. Nima desang, o'sha tomonga buradi. Shuni hazilga hech kim kulmay qo'ysa, qaytib shu gapni gapirmay qo'yadi. Shuning uchun birodarlar, tilimizdan chiqayotgan so'zlarga hushyor bo'laylik, chunki farzandlarimiz siz bilan bizdan o'rganadi. Yaxshilikni ham, yomonlikni ham. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.